Assalomu alaykum aziz teletomoshabin do'stlar, Milliy telekanalning haqiqiy va shaddi muxlislari. Sizlar bilan sog' salomat kulish shart ko'rsatuvini navbatdagi sonini boshlashdan avval ko'rib turganimizdan benihoya xursandmiz. Bugun mana Temir yo'lchilar madaniyat saroyida hammamizga sevimli bo'lib qolgan kulish shart ko'rsatuvini navbatdagi sonini yozishga taraddud ko'ryapmiz. Tomoshabinlarimiz asta-sekin saroyimizga yaqinlashib kelishar ekan. Hali shu ko'chaga chiqib, shaxsan o'zim muxlislarimizni kulish shart ko'rsatuvini, umuman kulgini, tabassumni yaxshi ko'radigan yurtdoshlarimizni kutib olishga qaror qildik va nafaqat kutib olish, balkim ularni ana shu ko'rsatuv haqida fikrlarini bilishga ham qaror qildik. Sizlarni ruxsatinglar bilan birin-ketin tomoshabinlarimizdan fikr olishga shoshilamiz. Adashmasam kulish shart ko'rsatuviga kelyapsiz. Har doim kelaman. Xo'sh, qani 5-chi marotaba kelishingiz? O'tgan safar faqat kelmadim. To'g'risi esam asabim buzilmasin deb. Nimaga asabingiz buziladi? Endi baribir obitni anaqalari yomon ta'sir qildi menga. O'shaning uchun kelmadim. Aytdim, hamma yoqqa rasmlarni qo'yib tashlashsa yuragim eziladi dedim-da. Endi kutilmagan bo'ldi-da endi. Bundan keyin kelasizmi? Endi kelyapman. Nima deysiz ko'rsatuv haqida? Zo'r-zo'r gap yo'q, lekin hammasi yaxshi. Qoyilman. Sizga ham qoyilman, hammasiga ham juda ham yaxshi eshittirish bo'lgan. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Piri badavlat duogo'y onaxon otaxonlarimiz, kulgi tabassumni yaxshi ko'radigan aka-ukalar, opa-singillar. Onamdan qop ketmay, otamdan qop ketmay deb etagiga osilib kelgan bizni kelajagimiz bo'lgan aziz bolajonlarimiz. Hammalaringizni sog'lik salomatlikda, tinchlik xotirjamlikda, musaffo osmon ostida, Temir yo'lchilar madaniyat saroyida sog' salomat ko'rib turganimizdan benihoya xursandmiz. Xush kelibsizlar. Qadamingizga hasanotlar bo'lsin. Sizlar bilan ushbu saroyda azizlar, navbatdagi kulish shart ko'rsatuvini birgalikda o'tkazish uchun jamul-jam to'plandik. Yurtimizda bayram shukuhi kezib yuribdi. Fursatdan foydalanib barcha ijodkorlarimiz nomidan, sahna ortida sizlarga xizmat qilaman deb turgan hamma san'atkorlarimiz nomidan bayram tabriklarimizni qabul qilasizlar. Navro'zingizlar muborak bo'lsin. Navro'z yurtimizga tinchlik, xotirjamlik, baraka, qut olib kelsin. Hammamiz bola chaqamiz bilan, oilamiz bilan tinch bo'laylik. Yaxshi kunlarda birga bo'lish hammamizga nasib qilsin. Bayram barcha yurtdoshlarimizga muborak bo'lsin azizlar. Ana endi biz ko'rib turibmiz, hammalaringiz joylashib o'tiribsizlar. Rostdan ham konsertga kelgan odamning kallasi bo'sh bo'lishi kerak, hech balani o'ylamasdan yayrab o'tiringlar, mazza qilib o'tiringlar. O'lib ketmaydimi ertaga bo'ladigan ishlar? Yonib ketmaydimi sizga nima? To'g'rimi? Bozor o'char, bolalarni maktabi, bog'chasi, kelinlarni tashvishi. Sizlar ham kelin bo'lgansizlar, onaxon. Ular ham qiynalsin-da birpas, to'g'rimi? Mana shu qaynalar shunaqa-da. O'zi kelin bo'lganini ba'zida esdan chiqarib qo'yadi-da. Birovni bolasini olib kelgandan keyin qiynayveradi, qiynayveradi, qiynayveradi. Sog' bo'linglar, zamonamiz yaxshi. Tashvishlarimiz juda kam. Eng katta tashvish siz bilan bizniki, san'atkorlarniki mamlakatga chiqib sizlarga xizmat qilish, sizlar bir maza qilib kulish, mana shu tashvishimiz bugun. Shu tashvishni birgalikda yengib o'tamiz degan umiddamiz. Zamonamiz go'zal, kundan kun taraqqiy etib ketyapti, yuksalib boryapmiz, hamma narsa yaxshilanib boryapti. Dunyoning hamma yaxshi narsasi inson uchun, xalqimiz uchun, hamma bunyodkorlik ishlari, hammasi siz bilan biz uchun bo'lyapti. Nimani gapirasiz? Qurilishlarni-ku gapirmasa ham bo'ladi. Kechqurun 11-12 da uyga kirib ketasiz. Ertalab shunday podezingizdan chiqsangiz, xuddi boshqa mahallaga chiqib qotganga o'xshaysiz. Sababi roparezdagi uyi shartta buzib tashlab yangisini qurib qo'yishyapti. Shu darajada taraqqiy etyapmiz, jadal shiddat bilan yashayapmiz. Avtomobillarni qarang. Kuni kecha Nexia'ni zo'r deb turdik, ertasiga bunday chiqsak, Cobalt chiqib qolgan. Indiniga bunday chiqsangiz, undan zo'ri chiqib qolgan, Malibu chiqib qolgan. Bunday chiqsangiz, Captiva chiqib, orqasidan quvlab yetib bo'lmayapti. U ham bir zo'r narsa. Kiyim kechagini aytmaysizmi? Shunaqa zo'r, bisyor ilgari chet elga borgan odamni qidirardik. Ana palonchini, palonchini pismadonchisi bir chet mamlakatga borib ketdi, sotadigan kiyimi yo'q ekanmi dirdik. Borib 10 barobar qimmatiga olardik. Hozir har qadamda kiyim, kechak, ayollarga, bolalarga, erkaklarga xohlagan narsangizni faqat pulingiz bo'lsa borib xarid qila olasiz. Tekin, sal tekinga yaqinroq, tekin bo'lmasa ham. Qattiroq iltimos qilsangiz, magazinchilik ko'pligidan tekinga ham berib yuboradi.
bittasiz ikkita ham qilib beryapti, ikkitasiz uchta ham qilib beryapti. Shu darajada bisyorchilik bo'lib ketdi, o'ziga shukr. Bu ham bo'lsa xalqimiz uchun. Hammas texnikani aytmaysizmi? Kelinlar shunaqa dangasi bo'lib ketgan. Chang yutkich, kir mashina. Biz faqat anu eski kinolarda ko'radigan bo'lib qoldik, kirmam naql urib yuvadiganlar. Yo'q, onalarimiz bechora kir mashina qilib urardi, qo'l shilinib barmoqlarni uchib tog'arada qopam ketardi. Onalarimiz tinmas mash yuvardi, yuvardi, yuvardi. Bir hafta yugandan keyin onalarimizni, ayollarimizni ham qo'limda ushlasangiz, Arnold Schwarzenegger xijolat bo'lardi. Shunaqa, hozir yo'q, shuna keladi kelinlar. Shuna kir oladi, shuna tashiydi. Qaramaydi ham. Qosh uchan oladi, parashyutamda asan. Bo'ldi. Kir mashina ishlay yuradi. Kirni yuvib, siqib, dazmol qilgandan keyin dedi kelinni chaqiradi, kelin bora olib kiyib ketaveradi. Udobstvoni qarang bu, qulaylikni qarang. Choynaklarni qo'yadi anu, avaz oxon aytgandek, choynakni qo'ysa shu tech olib o'tdi choynak, astagfirulloh. Voy, anu mikrovalnovkani qarang. Signal berib chaqiradi. Yonib ham ketdi, xudo asrasin, yonib ham ketishgali. O'ylangan shu darajada rivojlanish ketyapti. Yana nima bor? Qozon, qozon ayollar, eshitdinglarmi yo'q, ko'rdinglarmi? Chiroy yonadigan qozon chiqibdi. Qozonni qo'yasiz, masalluni solasiz, gazni qo'yasiz. Mabodo bolangizga ovora bo'lib, qozon sal tegiga olish boshlasa, qizil ko'k chiroqlar yonadi mamna qilib. Mana militsiyaning mashinasiga o'xshab. Butun uy yoriq lip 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 bo'lib ketar ekan, bor darrov o'chirib olasiz. Qarang. Dazmollarni etmaysizmi? Ichiga oddiy vodoprovod, onalarimizning tushiga ham kirmagan bunaqa dazmol. Ichiga vodoprovod suv quymayapti kelinlar. Bo'lmaydi. Kiyimni do'q qiladi. Menga bezgaz suv olib kelib bering. Bezgaz olib kelib, toza suvlardan quyib, dazmollar oldida turishadi, televizor ko'rib, turk seriallarini ko'rib, dazmol o'zi borib kelaveradi. Turaveradi shunday qilib, dazmol yuraveradi. Qulaylikni qarang. Telefonlarni aytmaysizmi? Telefon. Telefonsiz odam yo'q ichimizda. Ha? Ilgari chaqaloqqa so'zga bersak ko'nardi. Hozir ko'nmayapti. Ko'nmayapti. iPhone berdi vaqtda. Shunaqalari chiqib ketibdi astagfirulloh telefonni. Men odamlar jinni bo'lib qoldi deb o'ylayman. Ha, mashinada shunda svetoforga keldim. Yonimda bitta mashina kelib to'xtadi. Shunda qarasam, menga qarab oynalar yopiq, kun sovuq, men gaplashyapman. Rahmat aka, o'zingiz yaxshimisiz, tuzimiz yaxshi yuribsiz, charchamiz. Quloqida telefon bor ekan. Men uni men bilan gaplashyotib o'tiribman. Men lavdan yaxshi o'qiyman-da. Mana mana hozir sizlarga aytishim mumkin sana. Nima dedim? Ana. Ayollarni qarang, darrov sezasizlar, yaxshi ko'ramanmi? Qarang, uni lavidan o'qib, men bilan gaplashyotdimsam, u telefonda gaplashayotgan ekan. O'shaning uchun hamma yaxshilikni orqasidan quvlab iloji bo'lsa yetib olinglar sizlar ham. Men yetib oldim. O'shunaqa telefonga yetib oldim. Yetib oldim. Men sizlarga ko'rsatish uchun atay olib keldim ham. Mana qarang, mana telefon. Mana telefon. Siz kim voy deyotgan bo'lsa, boraz kimdadir shunaqa. Buni olar ekansiz, yaxshiligini qarab turing. Faqat ehtiyot bo'lib gaplashasizlar, yontropizdilar sizni jinniga chiqarmasa bo'ldi. Shundoq olasiz, quloqingizga tiqasiz. Bo'ldi, telefon quloqingizda. Bemalol butun dunyo bilan gaplashmaysizmi? Dunyoni tashvishlarini unutib yuborasiz. Mana quloqimda telefon bor, qarang. Ko'ryapsizmi bu narsani? Hech balo ko'rinmayapti. Iy, ha qarang. Divananing ishini xudo o'nglab, telefon bo'yapti, qarab turing. Alo. Alo. Ya, assalomu alaykum. Ha, qalaysiz? Salom beraman. Assalomu alaykum. Salom. Yaxshimisiz? Yaxshimisan, o'tkir. O'tkir, yaxshimisan? Alo, Zulqot. Assalomu alaykum deyman. Va alaykum assalom. Yaxshimisan, tuzsiz? Qalaysiz? Rahmat. Ha, bizga ham da ovozingizni eshittiradigan kunlaringiz bor ekan-u? E, tinchlikmi? Aja sog'intirib yubordingiz-u? E, astag'firulloh. Va bir soat oldin ko'rishdik-ku san bilan. Ko'rinmaysiz? E, turibman mana, ko'rmayapsan mana, voy. Voy, siz bilan bir kun ko'rishmasam-chi man? Hali bir yilga o'xshab cho'zilib ketadi menga. Bir pasta sog'inib qolaman. Tinchlikmi? O'qitib yubor o'zingni, nima bo'ldi senga? Ha, yomon ham ochilib ketyapti oxirgi paytda. Rahmat, rahmat, endi bilasan-ku. Kundan kun go'zallashib ketyapsiz. Bahor sizga boshqacha ta'sir qiladi. Ha, endi kim ko'hli, domba ko'hli deydi-yu.
Bilasan o'tkir endi. Men ham zo'r sizda. Sizni begona ko'zdan asrash kerak. Ayni ko'z tep turadi. O'tpotingizga bir tumor taqib oling. Rahmat maslahating uchun. Ha. Tinchmisan o'zing? Ana kuni sizni tushimda ko'rinman. Yo'g'e? Sig'inmami tushingga o'tkir? Voy, dahshat, dahshat. Yarim kechamish. Ha. Hamma odamlar noz uyquda. Kechasi 3. Xo'sh. Ko'chada ikkalamiz qo'l ushlashib aylanib yurganmishmiz. Astag'firlo, o'sanga bir nima bo'lganmi? Nima sen bilan qo'l ushlashib yuraman kechqurun. Aylanib, aylanib bir-birimizga tikilib mas bo'lib qolmizdi. O'rtani bo'ylarga borib qolmiz suvni bo'yigada. He, tavba qildim, tinchlikmi? Voy, hech kim yo'q. Qarang. Shuna qarasam suvga oy shulasi tushib turgan ekan. Tavba. Zavqim kelib ketib, shartta sizni ko'tardim-da. Kran ko'tara olmaysan, qana ko'tarasan meni? Shu suvga shu shartta olib tushib ketamanmi dedim-da, yana liboslaringiz qo'l bo'lib qolmasin deb uyga qaytish o'ylab qoldim. Nima qildi bu? Libos deganday. Ha. Bayram kelyapti-ku mana yaqinda. Tug'ilgan kunlaringiz bo'ladi-ku. Xo'p. Sizga bitta zo'r adres topib qo'ydim butikda. Nima? Xohlasangiz mulkul qilib olib beraman. Xohlasangiz vecherniy ko'ynak qilib kiyasiz. Xohlasangiz ko'ylak lozimlari bilan kiyasiz. Voy jinni. Qanaqa lozim? Qanaqa ko'ylak? Nigoraxon, men telefon qilib yuboraman-a. Sog' bo'ling. Ha, shukr. Yaxshimisan, o'rta? Salomatmisan? Kim bilan gaplashdingsan hozir? Ha, qo'yaver. Sen menga aytdingmi, adres lozim bilan tiktirib beraman deb? Qachon? Hozir yetdingmi? Ko'tarib seni suvga olib tushdim. Ko'tarib oldim seni, ko'rinmaysan, ochilib kelibsan deysan menga qarab. Men seni ko'tarar ekanman. Hozir gapirdimmi shu gapni? Astag'firulloh. Gapirdimmi? Hozir yetdingmi? Yo'q, yo'q. Texnikasi o'lsin. Yangi telefon chiqibdi. Xo'p. Aeroportmi, bir narsadir ekanman meni. iPod. Bilmayman men, mana kecha oldim shuni. Shuni ishlab turdim. Tanishim telefon qilib qoldi. Nega? O'shanga shu xotinga bildirmasdan sekin. Sekin, ey. Aqirma. Bunaqada, bunaqada quvon tushirib qo'ysan. Hozir xotining yoningda bo'lsa, telefoningni olsa, nima deb yozilgan telefoningga? Nigoraxon, nima deb yozilgan? Bunga yozilmaydi. Ha. Bu anaqa yengicha savrmenniy telefon. Eshitib qolsa nima deysan? Kim deysan? Eshitib qolsa nima deysan? Hushyorroq bo'laman endi, hushyor bo'lish kerak. Hushyor bo'lish kerak. Sen hadam unga ishonmagan. Mana, haqiqiy telefon anaqa bo'ladi. Ha, bu endi qop ketdi bunaqa telefonlar. Nima deb olsan? Sen ol qo'lingga. Ani ko'r. Ko'rma buni. O'sha o'zimiz oldin ham tutganmiz. Kontaktga kir, kontaktga kir, kontakt degan joyga kir. Kontakt? Ha, kir. Sani telefoningga bor kontakt. Hop, kirdim mana bir vagon odam. Hop. O'qi, kim deb yozilgan? Sasha Electric. Yasha. Sasha Electric. Kim bu? Salimaxon. Ha. Salimaxon? Salimaxon. Parol bu. Parol elektr magazini yonida turadilar. Sasha Electric. Bu yog'ini o'qi, keyingi Sasha Electric Salimaxon. Jamshid qassob. Ha, bu anu, bola chaqaga ro'zg'orga go'sht bo'sh olib turadigan qassob bo'lsa. Yo'q, yo'q, yo'q. Adashdingiz. Ha, kim u Jamshid? Jamshid emas. Jamilaxon. Nimaga qassob? Endi go'sht yaxshi ko'radilar-da. Chiqadi-da shashi sotadilar. Voy, to'g'ri qildim. Keyingisini o'qi, keyingisini. Bobur stadion. Ha, bu sportchi ukalaring bo'lsa kerak. Yashang, o'lmang uka. Bobur emas, Barnoxon. Barnoxon? Ha, nimaga stadion? Anaqa ritmik gimnastika bor, o'sha yerda ishlaysizlar. Nima deydi? Shopping, shapingmi? Fitness. Fitness yashang, ha, fitnessda ishlaysizlar. Keyingisini o'qing. Nurali apteka. Kim u Nurali apteka? Yashang, ana o'lmang. Apteka har doim kerak bo'ladi. Hop. Nurali emas. Bu Nuriyaxon. Aptekada ishlaydi, dori sotadilar. Ha, farmatsevt. Farmatsevt. Ayoyli. Ha. Dilshod non. Ana yashang. Kim bu? Endi yo'q, Dilshod emas, Dilnozaxon. Bulichka. Dumbaq qilinadi. Bulichka uchun Dilshod non deb qo'yamiz. Keyingisini o'qing. Niyozbek mashina. Bu mashina puchbolla bo'lsa kerak. Yo'q, endi adashdingiz. Niyozbek emas, Nigoraxon. E? Nigoraxon. Xo'sh, nimaga mashina? Mashinalari bor, Sparklari bor. Ha. Spark haydaydi, Spark. Ha. Keyingisini o'qing. Qarzdor o'tkir. Ha, menga qarab. Beraman o'sha 100 ming so'mingni. Ha, yozib qo'yman. Endi voro tushib qolgan shu yerda. Voy bu, darrov kontaktingni yozib qo'yganingni qara. Ha, keyingisini o'qing, keyingisini o'qing. Laziz Tufli. Kim u? Ana, yashang. Layzaxon. Shu yurganlarda baland shpilka bor-u. Mana mashinada odam yuradilar-da, taqib to'qilib yurib qo'yadilar. Tapshga kelib. Yo, tapshga yurish uchun Laziz Tufli deb qo'yamiz, Layzaxon. Tavba qildim. Ha.
Dilmurod D. Lechenya. Keyin sinoqa doktoru. Men o'zim ishim bor. Keyin sinoqa, keyin sinoqa. Hasan Atır. Ay yashay. Hasan Atır. Ha? Ne o'ylanib qolding? Kim o? Hasan Atır. Ne o'ylanib qolding? Yo, hozir men telefon yumshab tur. Ha. Mayli, kontakting yaxshi-ku. Bugun ertalab uyda zaptir qilib choy ichib o'tirdim. Xo'p. Xotinim bilan, kelining bilan. Aha. Kelinini telefoni jiringladi. Xo'p. Telefoniga bundoq qarasam Rahima ko'mirchi deb yozib qo'ygan ekan. Rahima ko'mirchi, Rahima ayol kishi ko'mirxonada nima qiladi? Rahim ko'mirchi bo'lsa kerak. Rahim, qora Rahim. Ko'rding? Voy padarlar. Tur turishga ma hoz kelma. Voy padaringga. Voy. O'tkir. Aziz tomoshabinlar, biz tomoshabinlarimizga peshvoz chiqamiz. Ketdik. Aka yaxshimisiz? Xush kelibsizlar. Qadamingizga hasanot. Sizlarni ko'rganimizdan benihoya xursandmiz. Qayerga kelyapsizlar? Biz o'zi optikamni hurmat qilib, obit shouga kelyapmiz. Biz necha yildan? Bizning hurmatimiz yo'q ketsak ham bo'lar ekan. Mana siz olib borayotganingizdan juda ham xursandmiz. Mana endi yaxshi davom ettirayotganingizdan juda xursand bo'ldik. Mana biz o'zi qarindoshimiz-ku, bilasizlar-ku. Ha, bu yoqda tanish bilishlik, qarindosh urug'chilik deng. Aka nima deysiz ko'rsatuv haqida? Ko'rsatuv haqida bu yaxshi narsani davom ettirasizlar. Bundan ham rivojlansin. Endi kulish albatta insonga bir zavq bag'ish qiladi. Shuning uchun doim kulish kerak, bo'lar bo'lmasa kulib yurish kerak emas, lekin bo'ladigan narsaga kulish kerak. Bugun kimlar chiqadi deysiz? Mana yo'q, xudo qamasin. Yozilganmi? Birov kelmay qolsa-chi? Kelmasa xafa bo'lmaymiz. Kelmasa xafa bo'lmaymiz. Mana o'zi ham yetadi o'zi. Qo'pol qilib aytganda. Juda yaxshi programma, bizga yoqadi. Xursand biz, odam kayfiyatini ko'taradi. Yaxshi, ana bahoriy anaqa bo'yapti. Juda xursandmiz. Assalomu alaykum. Hammalarni birinchi marta kelayotgan bahor ayyomingiz bilan tabriklayman. Sog' bo'linglar, ishlariga omad tilayman. Har doim mana shunaqa xalqimizni kuldirib, yaxshi kunlarda uchrashish nasib qilsin. Mabodo sizlarga bir savol, fikr. Mana qo'lingizdagi taklifnomaga u chiqadi, bu chiqadi deb yozib qo'yilgan. Orasida bir ikkitasi kelmay qolsa nima deysizlar? Nasib qilgan bo'ladi. Qarg'amaysizlarmi? Yo'q. Shunday yaxshi kunlarda ya? Sizlarga yaxshi kayfiyat hamroh bo'lsin. Yaxshi dam olinglar. Sog' bo'linglar. Xush kelibsizlar. Kelinglar. Kulgi tabassum jon oziqi deb bejiz xalqimiz aytmagan. Jonga kulgi tabassum yaxshigina oziq bo'lar ekan. Sizlarga bugun kulgi tabassum hadiya etar ekanmiz. Xalqimizning sevimli san'atkorlari, qiziqchilari, ustozlarimiz, do'stlarimiz, shu bilan bir qatorda yoshlarimiz hamma-hammalari qamishdan belini mahkam bog'lab xizmatingizlarga shaytirishibdi. Va sizning huzuringizga guldiros va davomli qarsaklar ostida ustoz san'atkorlarimizdan Boltavoy Toshmat pichroyli qarsaklar ostida taklif etamiz. Boltavoy Toshmatov. Mani kalligimni ko'rishsin dedim-da. Bor bo'linglar, sog' bo'linglar, kulib yuringlar. Mana shunaqa chiroyli bo'lib yuringlar. Mana ayollarni ko'rsam har doim qaysi bir chet davlatga borsam taqqoslab ko'raman. Ko'pchilik aytadiki, zamon o'zgardi deydi. Ishonmanglar, zamon o'zgarmagan, zamondosh o'zgargan. Qaysi bir chet elni olib qarasangiz, e'tibor bersangiz, psixologiyasiga e'tibor bersangiz, hammada har xil salomlashganni o'zida bir qanaqadir madaniyat bor-da. Masalan, Qozog'istonda konsertga boradigan bo'lsangiz, aynalayndar assalomu alaykum, kech jariq deydi. Kechqurun ham ko'zim ko'radi deydi. Endi o'rislar bor. Здравствуйте deydi. Всё. Eng zo'ri Amerika ekan. Amerikada вообще dahshat salomlashar ekan-da. I love you deydi. U qoramı, oqmı, qızılmı, ko'kmı, hammasini yaxshi ko'rar ekan-da. Men bekorga Amerikadan boshlaganim yo'q yoki zamon degan shoshqaloq bo'lib qoldi hamma, shoshib qoladigan bo'ldi. Garshokda o'tirgan, to'yda o'tirgan bola yetar ekan. Ey xudodir ekan. Bo'ldi de, bu garshokda o'tiraveramanmi? Bu o'qishim kerak. Biron bir ta'lim tarbiya olaydir ekan de, vaqt bir pasda o'tib o'qir ekan. 10 yil o'qigandan keyin yana yetar ekan. Ey xudo, 10 yil o'qidim, o'qituvchilarni kaltagini yeb, ukaskalar sinib. Bo'ldi de, endi biron bir hunar olay. Oliy ma'lumotli bo'lidir ekan de, lop etib institutda paydo bo'lib qolar ekan. Institutda 5 yil o'qilar ekan de, bo'ldi de, endi domlalarga beradiganimni berib bo'ldi bu yil.
endi bu yog'iga hunarim bor, ishlasam bo'lar ekan u deydi. Ishlaydi 40 yil bitta korxonada ishlaydi deb bo'ldi deb ishladim deb endi bo'ldi deb. Endi nafaqaga chiqay. Nafaqaga chiqadi. Bir oy o'tirgandan keyin o'ylab qoladi. Qiladigan ish yo'q o'ylab o'tirib o'ziga o'zi aytar ekan. Jimgina garshovda o'tirsam bo'lar ekan. Sağ bo'linglar, bor bo'linglar, boringlarga shukr. Endi odamlar g'alati deb bir xillari doktordan qo'rqadiganlari bor, vohmalar bor. Bittasi yugurib kirdi deb doktor oldiga. Doktor, assalomu alaykum. Oldingizda hech kim yo'qmi debdi. Yo'q, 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 kelavering, keling, keling, keling. Yo'q, rostdan yo'qmi? Yo'q, ha, kelay, o'tirmayqa. Mana suv ichib ol, bo'ldi-ya. Rost, bo'ldi-ya, bo'ldi-ya. Ismi Sharipiz. Polonchi, yaxshi, vse. Nimadan shikoyat qilasiz? Ertalab Sobirnikiga oshga ketyotdim. Hech kim yo'qmi? Bo'ldi yo dedim-ku. Xo'sh, ertalab vaqtni ketyotdim-de, g'arch etkizib bitta yumshoq narsani bosib olsam bo'ladimi? Shu bosib olsang, shu doktorga kelish kerakmi? Bor, arti bor, yuv bor. Yo, doktor, siz o'ylagan narsa emas. Bir qopchiq pul ekan debdi. Pul? Musulmonchilik ham esdan chiqib pulni ola. Uyga ketgandirsiz? Yo'q. 40 minut o'sha yerda turdim debdi. Voy, jinnimisan? Nima qilsan 40 minut turib? Endi egasi kelib qolsa, yo'qotib qo'ygan bo'lsa, berib yuborishim kerak debdi. Ha, bunisi to'g'ri. Keyin uyga ketdimsa, yo'q, to'g'ri militsiyaga bordim. Voy, jinni. Militsiya ham kutib olgandir, rahmat top kelganingizga. Egasiga o'zimiz topshirib qo'yamiz dedimsa, yo'q. Olib chiqdi-da, ketimga bir tep foyda bordi. Bitta san qolganding, bizani ustimizdan kulmagan dedi. Ana u to'g'ri qildi. Keyin uyga ketdimsa, yo'q, anhorga bordim, uy jinni. Shuncha pulni anhorga tashidim desa, endi u pulni birov topsa, u qalbaki bo'lsa, bekorga qamalib ketadi-yu. Bunisi to'g'ri. Keyin nima bo'ldi desa, keyin to'ppa to'g'ri bankka bordim debdi. Ha, bankda pul ko'p-ku. Nima qadar sani bu? Endi qalbakimi, qalbaki emasmi tekshirish kerak-ku debdi. Xo'sh, tekshirib, puliz qalbaki ekan dedimsa, yo'q, topgan dollarlaringiz haqiqiy ekan degan ekan doktor gurz etib yiqilibdi. Voy ablah, keyin uyga ketdingmi degan ekan, yo'q, to'ppa to'g'ri oldingizga keldimsa doktor shap undan turib, shuni boyitdan biri etmaysanmi, ahmoq. Odamni o'pgan yuragini yorvordi-ku. Olib ketibdi. Nimanisi pulni olib ketdi? Yo'q, sizga kirishdan oldin axlat yashuvga tashadim debdi. Shuncha pullimi? Yong'oqdan yiqilmaganmisan? Ota-onang jinni emasmi? Yo'q, oilamizda jinni yo'q debdi. Nega axlatga tashlaysan? Endi sizni oldingizga shuncha pul bilan kirsam, doktor pora olar ekan deb aytadi-de, to'g'rimisi? Ha, bunisi to'g'ri. Ha, barakalla. Keyin nima bo'ldisa, keyin axlat mashina olib ketdi debdi. Voy ahmoq. Mandan nima xolisan? Mandansa, doktor, shu tushunmi ta'biri nima ekan? Hep tush ko'rmay o'la. Shunaqa ham tush ko'radimi? Mana bu yerda ayollarimizdan so'rasa bo'ladi. Dunyoda kim chiroyli uxlaydi bilasizmi? Dunyoda eng nozik uxlaydigan zot kim? Kim? Chaqaloq bo'lmagan gap. Chaqaloq degani ikkita quloqingizdan eshitib oling. Kechqurun soat 10 dan ertalab soat 5 gacha ota-onasiga xalaqit beradigan zot bo'ladi bu zot. Dunyoda eng chiroyli nozik uxlaydigan zot bu erkak zoti. Nima? Siz bugun borib eringizga bir e'tibor bering. Juda chiroyli uxlaydi, mamda qilib. Bir xillari tushida gapiradiganlari bor, mamda gapiradi. Adalat keling endi andalan. Adalat keling, Matiz olib beraman andalan. Tilda o'zi yo bermasa havo yetmay qopti deng. Ko'zini ochib qarasa xotini bo'g'iyapkan. Shola qo'lingni ya, bo'g'ildirasan. Nima bo'g'iyapsan? Kim bu Adalat? Kim bu Adalat?
Agar ertalabgacha adolat kimligini etsangiz, ettingiz, bo'lmasa 4 ta bolani tashlab ketaman degan ekan, eri qo'rqib ketibdi. 4 ta bolani tashlab ketsa, ikkitasi bog'chaga boradi, ikkitasi maktabga boradi. Xotinini boshda yig'lab o'tirganmish adolat, adolat, adolat. Padaringa la'nat, oti boshqacha edi-yu adolat, adolat. Tongga yaqin qarasa, xotini ham uxlab qolgan ekan-da. Ya bir qarasa hech kim yo'q, quloqini tayiga tars etib urdi. Kim o qo'chqor ekan? He, boy tan bir qo'chqor ekansan. Ha, odamlar uxlaganda alasirar ekan dadasi. Ko'rdingizmi? Erkaklar ham uxlaganda alasiradi. Hozir men yotaman. Uxlab qolib saodat tusam uyg'otmagin demish kerak. Go'go bay, ketib ham qo'yadi. Sog' bo'linglar. Bor bo'linglar. Yuzingizdan tabassum aramasin. Men ayollarimizni maqtaganimiz sababiki haqiqatda rost. Sizlarni biz qo'limizda ko'tarib yurishimiz kerak. Boshimizga o'zingizlar chiqib olasizlar. Mana bir xil aytadiki, xotinim jahli chiqdi deydi. Jahli chiqdi, magazinga obor. Katta bir magazinni ichiga kirgizib bor, qo'liga kartochka ber, xohlagan narsasini olsin. Faqat kodini etma xolos. Men qaynanamni juda hurmat qilaman. Baraka topsin. Yetib qo'y, mana shunda ona xola bor. Meni qaynanamday qaynana dunyoda bitta kobrani chaqsa o'ldiradi. Qaynatam ham yaxshi odam. Shuncha yil kuyovman, hali bir marta kasal bo'lganini bilmayman. Qaynanam bir marta silab qo'ysa, ki, tup deb tufladilarmi? Tamom tuzalib ketadi. Shu qaynanam tupiga deb inesa bormikin deyman. Yaqinda qaynatamni ko'ziga yara chiqdi. Ko'ziga kichkina yara chiqqanda qaynanam bir martagina qaynatamni ko'ziga tup degan edi. Bo'ldi, tuzaldi. Mana xudoga shukr, qaynatamni bitta ko'zi kuxnaga qarasa, bitta ko'zi spalniga qaraydigan bo'lib qoldi. Lekin baribir ayollarni hurmat qilish kerak. Ayollar bor xonadonni payzi bo'laksa, ayollar bor xonadonni erkaklariga e'tibor bering har doim. Atigolichki deydi. Shoirlarimizga hayronman. Ilgariga shoirlarni she'rini o'qisangiz, rohatlanadi, rohat olardingiz. Mana Faxriddin Umarovga xudo rahmat qilsin. Ajoyib bir ashula bor edi. Qiz bolaga atlas ko'ylak yarashmaydimi? Bog'ga kirsa gullar qarashmaydimi? Qarang qanaqa. Hozirgilari yuragingni sug'urib olaman, ustingdan asfal bostirib yuboraman. Shu ham ashulami? Mana Qashqadaryodan bir yigit chiqib, ashula aytibdi. Yoshgina yigit. Ko'kda uchgan samolyot. Qara, e'tibor bering so'zlariga. Qaysi joyi bilan yozgan bu shoir bilmayman. Ilgari qalam bilan yozardi, qalam haq olardi. Hozir bilmayman. Ko'kda uchgan samolyot, qanotingni pastlab o't, yorim bo'lsa tashab o't deydi. O'l. Qaysi ahmoq xotinini samolyotdan tashab yuboradi? Ko'pchilik o'xshatadi. Voy, kuchukcham, baliqcham, mushukcham dedi. Yo'q. Ayol bu kitob. Sehrli kitob. Qanchalik varaqlab o'qisang, shunchalik o'qiging kelaveradi. Lekin hech bir narsaga o'xshamaydigan sehrli zot. Sog' bo'linglar. Xalqimizning sevimli san'atkori qiziqchimiz akamiz Boltavoy Toshmatov. Boltavoyga rahmat sizga, sog' bo'ling. Tomoshabinlarimizga kulgi, tabassum ulashganingiz uchun kattakon rahmat. Sog' bo'linglar. Mana shoshib-pishib kulishat ko'rsatuvga qadam ranjida qildilar. Noto'g'ri gapni shoshib keldim, pishib kelganim yo'q. Lekin sizdan keyin pishasiz. Xudo qasam, ishda kulish shartda ko'pchilik qilsa pishyapti deyapti. Men ham pishgani keldim. Biz xomlarni ham chaqiryapmiz. Yo'q, qarang, ish qilib shunaqa qatorda men bo'lmasam bo'ldi. Bugun tomoshabinlarimiz sizni sahnada kutishyapti. Xudo xolasa. Biz buni tomoshabinlarning fikridan bildik. Bir necha daqiqalardan keyin biz tomoshamizni boshlaymiz va birgalikda tomoshabinlarning yuziga kulgi tabassum ulashamiz degan umiddamiz. Xudo xolasa, endi mana odamlarni ko'nglidagini bilish uchun endi odamlarning ko'ngli ko'tarish bir yo vali bo'lish kerak, yo o'tkir bo'lish kerak. Siz qachon tomoshabinni ko'yini ko'tarmagansiz? Qon bosim ko'tarilgandan ko'ra ko'yini ko'tarilgani yaxshidir. To'g'ri, lekin doktor og'ir ko'tarmagan degan. Demak, sizga sahnada og'ir ish qildirmaymiz. Faqat tomoshabinlarni kuldirsangiz bo'ldi. Ketdik valijon. Ko'rsatuv davomida oldingi kelgan mehmonlarimiz bor, tomoshabinlarimiz bor. Kim o'tgan safar keldi? Yarmila, sila. Ha, bizga shunaqa tekin bo'lsa, har yil kelaveramiz biz. Bizga farqi yo'q.
Bilet yetib kelsa uyimizga tamam. Kirib kelaveramiz. Ha, kuldirar ekan bo'ladi. Sizlar qimmatli vaqtingizni yemasanglar bo'ldi. Hozir mana qarab turman, teng yarmi birinchi kelishi, qolganlar o'zimizni qadrdonlar. Ana endi biz sahnaga sizlar yuzingizga kulgu, labingizga tabassum yurg'izish uchun ikkita otaxonimiz bor. Ularni qarsaklar ostida taklif etamiz. Kutib olasizlar. Otaxonlari, keling, hurmatingizga bor otaxonlari, maydonga keting. Pirib adavlatlarim. Otaxonlarimizga qarsaklar. Assalomu alaykum. Ota yaxshimisiz? Borishdik, obaya, hadi bor. Yaxshimisizlar? Nimaga unaqasizlar? Omon bo'l, qarsak chalaveringlar. Oyog'idan chalgandan qarsak chalgan yaxshi ekan. O'zi 65 yoshdan o'tgandan keyin oyog'idan chalish hojati yo'q. Buni undaqa chiroyli ayollarni ko'rsang, o'zing chalishib ketar ekansan. Men o'zim yolg'iz kelmadim. Meni bir oshnam bor, Mirzaboy. U ham 5 yildan beri yolg'iz. Voy Mirzaboy, ja uyalchang, lekin bir qarsak chalmasanglar chiqmaydi u. Ja uyalchang. Keling. Baqirib kutib olaveringlar, baqiraveringlar. Voy qayting ey! Sizni haydayotgan yo'q, kutib olishyapti bular, Ayollardan qo'rqib qolgan, iloji boricha ayollar ovozinglar chiqarmanglar. Shu ayol kishini ovozini chiqarsa, bitta stulini olib kelib beringlar, voy bolalar, bitta stulini olib chiqib beringlar, oyog'i qaltiraydi bo'lmasa. Keling. Bechara 5 yil, 6 yildan beri yolg'iz. Uninglar uzoq bo'lsin, qo'rqmang mana. Stulga o'tirib oling. O'tiring, o'tiring, aylanib ketay. Qo'rqmang, qaltiramang. Aylanib ketay. Yuring dedim, bir obormagan joyim qolmadi buni. Shuning uchun mana shu yerga olib keldim mana. Bir o'ziga teng topaylik. Oranglarda boshi ochiqlar bo'lsa, bugun. Yaxshimi? Qulag'am ketgan. Bemalol yonida nima baqiraverasiz? Yaxshimi ayollar? Nima deysiz? Men deyman-u bu ishlamayotgan ekan. Ana endi deng. Bir. Xudo birim ikki bo'lsin iloyo. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Qalam qoshlar. Yoshlar. Qo'rqmang yoshlar deganda nimaga ruhiyat chiqaradi? Men shuncha chiroyli insonlar ichida bizdek keksa mo'ysapitlar bozorimiz o'tarmikin deymandi vali toy. Qo'rqmang, men savdogar ham bo'lganman. Qancha o'tmagan tovarlarni o'tkazib yuborganman. Hamma gap maqtaydi. Hozir siz bir maqtang, shunaqa sizni nimalaringiz chiqadi, haligi chenglaringiz chiqiladi. Shuning uchun kelib qolinglar, hurmatli bosh ochiqlar. Mana kelib qolinglar, svejiy chollardan bor. Yangi chollardan bor. Ey, zo'r chol. Kattagina penchasi bor. Yurishlarni qarang. Baraka topsin. Ey, barcha farzand. Nechi marta aytdim shu chap tomonga egilmang deb. Grisha o'shadi, Grisha. Grisha hozir qo'yib yuboradi, bir atasi chiqib silasa qo'yib yuboradi hozir. Shoshmang. Ajoyib chol. Hamma bolalaridan qutulgan, ikki marta bochkada tutilgan. Bochkada emas, xumsonda. Nima bo'lgan? Xumsonda zapal bo'lgan. Qorovul bo'lgan man o'sha yerda. Ishkal bo'lgan. Keyin boshqa hech qanaqa yomon ishlar bo'lgan yo'q. Hayotim mobaynida faqat xudoda yuribmiz mana. Mehnatkash. Xumsonga borganda ham uzum xomtek qilayotgan bo'lgan. Bir ishlasa 3 kun uxlamasdan ishlayveradi. Bugun 4-chi kun edi. Ey uyg'oning ey! Kim o? Siz qora o'lan bo'lgan. Alijon,
Ha, men man. Mana shu ikkalamiz biz nima yoshlarga o'xshab mani to'ring qildik. Buni bir ikkita joyga olib bordim. Kelin topgani, o'ziga tengini topgani borsam, juda bitta joyda jiddiy xotinlar to'g'ri kelib qoldi. Bir joyga borsam, laqillaydiganlar to'g'ri kelib qoldi. Sizga qanaqasi kerak, shaqqillaydigani kerak. Ya'ni shaqqillab kuladigani kerak deydi. Mana shu kulish shart ko'rsatuviga keldik, aylanib ketaylar. Shuning uchun hozir oranglardan buni bir tengini topishimiz. Bu ham xanoxuni cholmas. Ha. O, Ma'murjon Uzoqovlar bilan ha? Billa yurgan. Billa yurgan biz. Ashillalar aytgansiz ha? Men hushyor edim. Ustozlarning yonida yurardim. U vaqtda shapaloq pul bo'lardi, yerga tushib ulgurmasdi, ilib olib ketardik. Shu ishlarni qilardik. Choy tutib turardim, ustozlarning duosini olgan. Baribir o'sha ustozni Ma'murjon Uzoqovning nafasi urgan sizga. Nafas urgan ha? Ha, bor, Xudoga shukr, yo'q emas. Nafas bor-u? Ha? Ketdi yana. Nafas urganmi? Hech qanaqa mas urgan emas, pasam urgan emas. Men o'zim yaxshi yigit o'g'aman, birovga yomon gap gapirmayman. Xullas, siz ashilayotganingizda Tamara xonimlar o'yinga tushardi. O, Mukarrama xonimlar, Tamara xonimlar. Qaysi ashilani aytardingiz? Husning guli topildi jahon mulkida paydo, ey shohi parizod. Oydak! Saudiyan ishqi boshma kulfati savdo qilg'u mana faryod. Voy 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 ey! Voy ey! Ovozni qarang. Ovozni saqlanib qolganini qarang. Ovoz saqlanib qoldi, tashqi ko'rinish saqlanmadi. Hozirgi ashulachilaringizda tashqi ko'rinish bor-u, ovoz yo'q. Shunchilam televizorda chiqsa shu qo'shiqqa ovoz beringlar deb tilamchilik qilishadi. Ha, yana telefonni yozib qo'ydi, qo'shiqni kodi deydi. Bizni vaqtimizda kodi chidaganlar shular ekan. Men o'zimiz gaplashadigan gaplarni gapirmayman bu yerda. Ana xotin tepaga chiqyapti. O'tiralmadi joyida. Menimcha shunisi bo'ladi-yo. Qarang, sizni kutib, chachi ham zanglab ketibdi. Ah, ne o'tib o'zini reklama qildi-da. To'g'rimi? Hey, shuning uchun kelinglar endi, mana shu soqqabosh, qo'qqabosh bo'lib ketmasin. Kelinglar, mana shu bitta tengini topaylik. Kelinglar, bir bosh ochiqlar bormi? Hech bo'lmasa bir rasmga tushib, meni tanishib tushib ketasizlar. Bormi birorta? Qo'lini ko'tarmay chiqib kelyapsin, yuragida o'tib oldi, bittasi ikkita qo'lini ko'tardi. Aylanib ketay, chiqing bo'lmasa. Kim bo'lishingizdan qat'iy nazar, kelinglar, bormi birorta? Yuragida o'tib oldi, qani? Qani? O'zim borib tortaman shakliga. Mirza bobo. Labbay. Bunday qarab ko'z tashlaring, qaysi aytdimi bizni mensimaydi deb. Mayli, Xudoni panohida sog' bo'linglar, rahmat. Yo'q, naqa meni qashaylanglar, meni shakmang, to'xtang, to'xtang. Yaxshi ish bo'ldi shu. Men xo'p deylar, kuni ko'ngli o'lmasin, kelinglar bittalar chiqsanglar, chiqibsizlar deb. Necha marta turmushga chiqqanlar bor oranglarda. Bitta chiqsanglar, chiqib to'xtang. Baqay. Chiqinglar bir omadinglar sizlar. Hali tort tortyapmanmi? Yo'q deysiz, qarang. Ketib qolaman. Va ketib qoladi, qarang. Shunday narsadan voz kechyapsizlar. Pensiyasi bor dedim kattagina. Qaranglar o'zinglarga. Bilib turibman zo'rg'a o'tiribsizlar, sal ibo qilib o'tiribsizlar bilib turibman. Ketmang, ketmang, mana topilyapti, topilyapti. Qarang, qarang, hozir bir ikkitasi sal qo'zg'aldi, voy pastga tushaman shekilli. Ali. Voy ey, shu yoshda ham sakratasizlar. Qani, qaysi birimda o'zingizda ibo berib yuboring. Qaysi biri? Chiqing. Вали баба, вали баба. Ты посмотри, какая женщина. Она танцует. Барысы гадалык этип. Смеётся и поёт. Келин энди, чыкын энди бака. Чыкын энди, төрөн энди жана эстин. Вай мышта болу күтүп отурушуна кара. Тортемей ожиш. А, ожиш а. Хай хай улау. Ожине плерака. Canım ulaul. Joyiz götür, kel oring, aynanib ketdi. Yaqinroq keling. Voy xudoga, bitta qarsa kelana emaylar. Voy bizni ko'ynimizni ko'targanmiz. Keling, keling. Keling endi joyiz götür. Omtarlib tushmang do'xingizga, o'tirib.
bu tomon ko'ting, qarang, qarashini qarang, nima o'rtada turay deb qo'yapti qarash bilan. Kela qoling, voy voy. Keling, o'tiring. O'zi bitta stul bo'lsa. Haqqa o'tiradi. Siz itdizdik o'tiradi. Bir yostiqqa bosh qo'ygan, endi bitta stulga. Men qarang. Bosh bilan stulni farqi bor. Yoshingiz ulg'aygandan keyin qatti tegsa sha bosh hoppa. Gap cho'zmay valijon. Rahmat kelganingizga. Lekin nima pushaymon yemaysiz? Ismlaringizni so'rang, ismlaringizni. Ha, ismingiz nima? Nurxon. Kim? Nurxon. Qanaqadir xoni bor ekan. Ha? Ha, Nur. Holini ko'rdim, holi bor ekan, holi. Holi deyatgan. Indiski ekan holi. Holi deyatganim yo'q, xoni deyapman. Nur, Nurxon ekan ismi. Ha, go'zal Nurxon, boqib oylaga. Nega bizdan ranjidingmi? Ishda qashilar eshitib yashaysiz mendan. Men qarang, endi bundoqlar yaxshi qildingiz. Sizni xohlagan joyingizda men to'yingizni o'tkazib beramiz. Qaysi kafeda to'yingizni o'tkazaylik? Kafe emas, restoranda va'da qilaman. Yakka saroy. Yakkasaroy tumanida to'yxonamiz bor, mahallamizni guzari shu yerda o'tkazamiz, xudo xohlasa. Ha, ma'qul sizga. Xo'p, yana nimalar nima qilsa, xohlagan narsangizni nima qilib, pensiyasi bor, bir qalin palim bersin, ha, qalin. Bersinmi qalin? Ay, keyin yana nima tilingizni tishlab oldingizmi? Ha? Oy, ovozidari. He deydi, xotin kishi he degani yaxshida. Shu vaqtgacha faqat yo'q degani ro'para kelganmanga. He degani boshqa narsaga, qalin deyapti, qalin. Ha, xudo xohlasa biz he qalin turmush ko'ramiz, xudo xohlasa. Ha, sut haqi so'rayapti, sut puli, sut haqi. Mayli, idishiga qarab kelishaveramiz uni ham. Hop, qancha qalin pul berib yuborsin? Uyalmasdan aytavering, qancha berishim? 30 million. Voy go'y. O't. Rostami? Nima? Ha? 35 million dedi. 35. Valta qo'shdi. Nurxon? O, uşaqa qara, uşaqa qara. Şiyamka bölüyaptı. Uşaqa qara, uşaqa. Oğurulup qara, oğurulup. Oğurulup qara, Nurxon. Aynen. 27. Hey, siz göz savda kılıyapsın mı? Bu umur savdası. Eşitmesin de oğurultırdım. 27 verim, Allah üstü daha hala. Qarang, shuncha teplitsalaringiz bor, bittasini sotsangiz nima qildi? Pas ketmang, 35, qo'ying endi unaqa qilmang. 35. 30. 35, pastlik qilmang. 30. Ye, men sizni maqtab qo'ydim. 30. 33. Umr savdosi savdolashgan halol bo'ladi. 33 qiling, 33 qiling. 30. Men o'rtaga turgan, meni ham soqolimni hurmatini qilmang. Endi shuncha yoqdan olib chiqdim buyoqqa. 30 nima, qarang qanaqa nima. Sizni soqolingizni hurmatini qilsam, kopeykaga marjibiysiz siz. Xafa bo'lmangu. To'g'risini aytganim uchun. O'zimizni valyutada 30 sanayman. Qolgan endi bir 33. Hasba, 30. 32. Bo'ldi, bo'ldi. Rozim, rozi, sizlar rozi. Rozi. Endi bunday qarang, to'g'ri tushuning, endi bu pensioner 25 beraman dedi. To'g'ri tushuning-da. Yo'ldi men sizga men, xo'p deng. Ha, mayli gapirmasa ekan. Yaqinroq keling. Rozi bo'ldi 32-ga. 32-ga rozi bo'ldi, yaxshi. Ana endi bu kelishib oldik, juda yaxshi. Emi qarang, voy, ko'yningizga bunday yoqqan bo'lsa, ko'yningizni biror joyi jirt. Jiz etgan bo'lsa ko'yingiz jirt etgan bo'lsa deydi. Jiz etgan bo'lsa deydi. Jiz etgan bo'lsa biror narsa bering. Siz yaxtangiz yirtilganini hisob qilmang bu yerda.
Koynum çizilladır, Nurhan sahib olin, başı zaman bulsun. Buna nasıl verin? Ben tantalali vade veremem, Huda halese, bahli, saadetli yaşayayım. Bu mahallenin... Ahlarına azar vermeyim ben. Mahallenin reisiyem bugün de vade verir organım. Ve ben hani hop hop hop, bu mesela bir sevgi sıkar kılın şu yakkan bu sen. Çilla hana da sıkar kılınadı ki, hoşan kendi çağır. Ama ne kursun bu yam de, köyünü sizgem de, makul olsun, ateyle usma koyup köptüm beni bir yana. Ne uzun oldu mu Osman ağzı kanca galisi mu kum? Ne muhabbeti sıkar kılın? Osmanlar inden vurgulayı Nurhan. Hay! Vay Hindu hallar inden vurgulayı Nurhan. Halımını sor, rengimini kurar. Hey! Üyümge yürey Nurhan. Vay Hindu. Şuna kapayıp da sizden bir orada söz ayıp duvarını bir aslanım duvarın deme bu oldu sizden demek ki. Aslanım den. Ayçın. İsmi aslanım. Gitme gitme şaşmaya durun şaşmaya. Kıpamayın ben de durun boptumayın. Gitme gitme durun. Nurhan. Gitme ey Nurhan. Ey Nurhan. Nurhan. Bir de kalsa gülere yemeğleri. Bopta, yıklamayın. Nuruka! Gitip aldı yuvanı tay. Hiç olmazsa telefonu izleyin, kendi telefon kılar. Olmazsa telefonu mesnaf kalın, Nurhan! Kodu 90'lı. 98 mesnaf kalın yaşıyor. 926. 312. 24. 53. 20. 50. Kılın. Şu telefonu kılayım, benim kolum geçiyor. Şimdi menge karayın. Siz bilen bizce de bu yaşlı kılıyor bizden. Bu bir, siz yoksa sizi yaşlı giyince çakırayım aşerge. Mehir kuzu bilen karayın, yıkladı ya. Şunu yıkladı ki duvardı ya. Siz onun izni bugün de teyi varardım. Dıp oturgenler kanka. Rahmat Atahalla, sağ bolinler. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Mirzabek Xolmedov va qiziqchi Valijon Shamshiyev. Qarsagilar. Qarsagilar. Bo'ldi, bo'ldi. Nurhan! İlgariki kulishart ko'rsatuviga kelgan ayollarimiz bilan bugun o'tirgan tomoshabinlarimizni ancha farqi bor. Farqi nimada? Bugun kelgan tomoshabinlarimizni sal kayfiyati yo'qroq. Bilasizmi nimaga? Men bilaman. Padarlanadan turk seylari to'xtab qoldi. Ha? Yomon yuragini sitdi. Ha bersang oxirgacha bermaysanmi uni? Ha ko'rsatsang oxirgacha ko'rsatmaysanmi? Ha? Turk serial, hamma kanal turk serialni ko'rsatyapti. Mana o'zimiz milliy telekanalda muhtasham 100 yil. Bo'yaptimi? Saningiz qarab turing. Kelgan u nima? Pul va gul ishqi. Ha pul olsin, ha pul olsin jigardan bo'lmay. Ayoda so'yla Qora dengiz. Xor bilan ichinglarni qaranglar. Ayollar kasaldi. Yettidan keyin bizanikida ham pul tegasi chiqadi, tamam. Xotin, qiz, hammasi televizordagi yotib oladi. Er, o'g'il hammasi och qolib ketaveradi. Serial tugash kerak-da, o'shandan keyin ovqat beramiz, tamam. Xo'sh, gul, pul, maganun siyoqdi, nima edi? Xanifa opa va uni nima? Fazilat. Men uni qul Halima litsenziyasi yo'q deb yuribman. Fazilat va uni qizlari. Qizlar. Menga yoqqani hovli. Ko'rdinglarmi hovlini? Vay zora. Vasha ha deyotgan ayollar. O'zingizlarni hovlinglardan xabar olsanglar-chi? Yo'q, bizga o'sha hovli kerak. Vay ana, menga bilasizmi kim yoqdi? Azra yoqdi, Azra.
kırtoy kız ekene ha. Vay tavuğa kın. Azrail mi yakışıp? Ben onun atı yaktım hangi? Neydi atı? Dudu. Dudu. İsmi cismi gibi onun bize. Kanakı barış kelimeler. Bizde kızlarımız atı çıraylı gü. Gülnara, Gülçehre, Gülrana, Dilaram, Dildara, Nergize, Nilüfer, Rabia. Keti orası su. Yok. Ula da dudu. Tamam. Bo'lish kerak edi o'zi. Ismi jismiga monand bo'lsa. Ana qamoqxonada ko'rdinglarmi? Turk qo'shuvlarini qo'ysa voy yuraklaringiz sel bo'ladi hammasini. Voy, men faqat bitta joyini tushunmadim. Turk qamoqxonasida, ayollarning qamoqxonasida yosh bolalar nima qilib turibdi? Ular ham o'sha yerda yashaydimi? Kim boshdan ko'rayotgan bo'lsa. Yashayurar ekan ularda. Ya, bizaning qonun qoidalari baribir yaxshi ekan. Yaxshi ekan. Qo'shiqlarini aytaman, turk qo'shiqlarini eshitdim deb aytdim. Yuragingiz sel qilsa ham baribir o'zimizni chiroyli qo'shiqlarga yetmaydi dedim. Ertangi kulish sharti keyingi ko'rsatuvlarni yozishgacha Xudoim nasib qilsa, eson-omon sog' salomat borsak, men bitta yuraklarni ezadigan tomoshabinlarimizga yoqadigan bir ikkita xonandalarimizni albatta chaqiramiz deb niyat qilgandik. Ana shu niyatimizga bugun yaratgan yetkizdi va sizlarni chiroyli guldiroz qarsaklar ostida sahnaga o'zbek estradasining yorqin yulduzlardan biri. O'zida go'zal, ko'zida go'zal, kuy qo'shig'i so'zida go'zal. Umidaxon Mirhamidovani bitta chiroyli qarsaklar ostida sahnamizga taklif etamiz. Umidaxonim Mirhamidova. Boshimga ne balolar solding sen, nima bo'lsa ko'rdim baxtimdan. Nuqul yomon hayolga bording sen, jonim tomon bo'ldim bastingdan. Bir chorlab yor yuragimga, bir kun haydab solding qalbingdan. Aylansam ham men keragingga, jonim tomon bo'ldim bastingdan. Suyganimdan ko'yladim, kuyganimdan ko'yladim. Ahim seni yo'qotib jonim ey, kuyganimdan ko'yladim. Suyganimdan ko'yladim, kuyganimdan ko'yladim. Ahim seni yo'qotib jonim, kuyganimdan. Canım, küygenimden küyledim.
Ahli yaman hayalge bardin sen Canım tamam buldum destinde Başım gele balalar salıye Estradamızın acayip yıldızı Umida Hamir Hamidova. Karşılarınızı alıp getirin. Hamma kızıkçılarımız bugün sizin hizmetinizde var. Ben memnuniyet bilen sahnegem. Özbek kızıkçılığının yine bir yorkun vakili, dostumuz, kadırdanımız, söz ustası, kızıkçı Valijon Shamshiyevni taklif etemem. Valijon! Otkır Muhammad Hocayev! Sakkizinchi martadan keyin shunaqa bo'lib qoldim. Yaxshimisizlar? Yashayapman. Biz xalqimiz shunda yashang deydi. Yashayapmiz xudoga shukr. Sog'-salomat bo'linglar. Qalaysizlar? Hurmatlik opa-singillar. Endi sizlarni u paytda ko'rdik yo ko'rmadik. O'tib ketgan 8 mart ayyomi barchalarga muborak bo'lsin. Va mana shu tomosha zalda o'tirgan erkaklarni eslaman 9 martga o'tib olgani bilan tabriklayman. Bahorda bayramlar ko'p. Ana shunday bir bayramlardan biri mana shunday bir bahoriy bayram, Navruz ayyomlarida sizlar bilan didor ko'rishyapmiz. Tanish-tanish chehralarni ko'ryapman oraylarda. Tanish chehralarni ohohoho. Bu yoqda ham mana san'atkor tanish chehralarimiz. Bu yoqda ham mana Nargis. Ohohoy, Nargis. Axborotga ham o'ynaveradi. Boringlarga shukr. Mana bu yerda yana bir mashhurxon degan singlimizni ko'rib turibmiz. Barchangizlar tanisizlar. Men sizlarga bir savol bersam, mana shu yerdagi opa-singillarimizga. Faqat to'g'risini aytinglar. Chunki bu kulish shart ko'rsatuvida butun respublikadagilar ko'radi, qarindosh urug'inglar ko'radi. Xudo xolasa va Instagram-pinstagramlarga chiqib ketsa hamma ko'radi. Sizlar ham ko'rasizlar kuninglarni. Shuning uchun bir savol bermoqchiman. Bu savol shundayki, bil mana shu 8 mart arafasida kim eridan sovg'a olmadi? Qo'lini ko'tarsin. Ko'tarsin qo'lini. Yo, menga ko'rinma. Bir kuni kechagina bittasiga shuna savol berdimda, bittasi astoydil ko'tardi. Opa, nimaga eringizdan sovg'a olmadi desam, erim yo'qda dedi. Shuncha aytinglar mana shu kulish shart tomoshasiga kelgan ustoz Obid Asomovning mualliflikda boshlangan va shogirdda davom ettirilayotgan mana shu kulish shart tomoshasiga kelgan ajoyib onaxon opa-singillar. Kim eridan sovg'a olmadi? Tursin o'rnidan. Em bitta narsa mana shu joyiga kelgan tursin. Ona chol yo'qmi? Sizni borligingiz esidan chiqqan uni. Boringizga shu bittagina. Qarib qoldi. 80 otgandan keyin undan nima sovg'a kutasiz aylanib ketdi. Yana uyalmasdan o'rningizdan turganingizda. Boringizga shukr. Siz o'zingiz o'rningizdan turg'izmang, uni o'rnidan turg'izing. Ertalablarda o'rnidan turg'izib, bir choy poy damlab bering. Nima dedingiz? Nima dedingiz? O'zi chaqqanmi? Chaqqan bo'lib sovg'a bermaganini qarang. Bu hozir sovg'a bermagani uchun turgan yo'q, cholini reklama qilgani turdi. Ha, tomoshani oxirida bir ikkita onaxonlar yoniga keladi. Eringiz chaqqan ekan. Charles, telefoningiz nechi egachi? Charlesga tushadigan nomerni bering. Hazirlashyapman, boringlarga shukr. Men bir joyda hozir bir joyga qoyil qoldim. Mana deyarlik 99.99% ayollar qo'lini ko'tarmadi. Chunki bu bizi erkaklarimizni qarang martligidan. Shuning uchun bu qarsaklar qarang 8 marta demak. Hamma deyarli ha? Shuning uchun erkaklarimizga bitta qarsak yemanglar. Bu birinchi qarsak. Endi ikkinchi qarsak.
hiç kaçan yerini satmayacak. Ben şu ayollarla bir takarsa gelin. Sezip durup be. Burcu'ya sordum. Siz hem sağa aldınız mı? Apa etsem bir tanesi Roma aldım. Ben şimdi uyru yaptı da niye gelip yokuşam? Ebu Hasan görüşüm. Niye uyru yaptı da? Sağa aldınız mı? Sen hudaya şükür aldım. Aldım. Ne mi sağa? Eğitim verin. Sen eğitim edin ama kürset edin. Kürset edin ki sen sikin. Kutar odalar Roma aldın. Kukar yatıp da. Hudaya şükür bana. Bir iki ayı tatil edin sağa kıldılar. Hey ilahim, ilahim. Sağganın katta küçüğü yok ilahim. En asasisi itibar. Sizlerdeki itibar verip, bar anası, ya bar apacan, barın singil canım. Bana şu külüş şartta bir külüp mazak gelin deyip cünetken erkeklerimizge ve brigapken erkeklerimizge karşı gelen ayameyler. Bari ilerge şükür. Bana oralarda kança otahanlar oturup da. Bana şu otahanımızda karab ben kursan buldum. Ama ki yakışı mısınız, salamat mısınız? Birinci baş izge karagandı, un tökülüp de mikinde oyladım. Baş izge. Lekin saçı hiç çıralıyor akarıp da. Bir falsafi gap gapıraman. Gapın manasını için seyle karşıya çoğlasa. Aka, balan tağlarga birinci bolu karları yokarken. İlahim baş izge yokkan karları mübarek olsun. Baş iz tağdayı balant olsun. Lekin hiç kaçan pas düşmesin. Erkek kişinin başı pas düşmesin. Siz kursan bulayın saç izge ak düşken ege. Ak düşmesinden küçük et etken saç çarkan çamana. Yalqız məsə gəmən. Qol izi qotarıb qoyun. Ana onu qarayın, yarqırab durgan qarayın. Nə deyəcəklər? Mən bir nəsəyə xəbəmdə gözü açızlar cəmiyyəti var, karlar cəmiyyəti var. Nə üçün karlar cəmiyyəti yox ikən? Akacan, isminiz nə? Ha? Şuhrat aka? Qudrat aka? Bir iltimasım var. Şu kelin ikənamız şu karlar cəmiyyətini açaylıq. Siz rəisimiz bolasınız. Zor bo'ladi. Bizi binomiz bo'ladi. Bizi binomiz kallar jamiyati binosi bunaqa to'rburchak bo'lmaydi. Dumalaq silliq bo'ladi. Devorlarga shiorlarimiz yopishtirib qo'yamiz. Biz taroqqa qarshimiz, yo'qolsin sartaroshlar, shampunga o'lim. Kerak bo'lsa, xalqlar do'stligi sana saroyida tomoshalarimizni o'tkazamiz. Faqat sochi borlar xafa bo'lmaysizlar. Bittinglarni ham kirgizmaymiz. Faqat sochi yo'llar kiradi. Shuning uchun biz bunaqa chipta ham sotib o'tirmaymiz. Eshik tagida ko'zi ozroq odam tursa ham bo'laveradi. Shuna boshini ushab-ushab kirgizaveradi. Vay maza bo'lar ekan. Faras qiring 4000 ta kal. Vay bizga bitta ham projektor kerak emas. 4 ta lampochka bo'lsa bo'ldi. Atrojeni berib yorish ketaveradi. Shunda pardani olsangiz, birinchi bo'lib tomoshani kim boshlaydi? G'itcha yusha olib, Abduqoshimni sibaylab turibdi. Mahmud namoziga o'xshagan soch to'kilmaydigan arsada boshqa chaqirmaymiz. Ya, u ham kelsa bo'ladi. Kafada uxlayotganda kimdir sochini lisi qilib qo'ysa, ertalab turib biz jamiyatga qarab kelaveradi, ashulasini aytib. Orqa qovuldan ko'li yotdim dudurab, oldimdan bir taroq chiqdi qaltirab. Manza qilay desam sochlarim tarab, tuxummi solib boshimni yotar yaltirab. Eh, azizlar, hazil qilib gapiraman. Erkak kishini soch to'kilsa to'kilsa, lekin hech qaysi erkakni obro'si to'kilmasin. To'g'rimi? Mana ayollar to'g'risida ham gapirdim, erkaklar to'g'risida ham gapiryapman. Ilohim, erkak kishi sinmasin, to'g'rimi? Qarz bo'lib qolmasin, to'g'rimi? Qarz bo'lib qolsangiz, hech kim xabar olmay qo'yar ekan. Hamma ketib qolar ekan yoningizdan, to'g'rimi xola? To'g'rimi? Faqat bittasi xabar olar ekan. Kulmang, opa. Har kuni eshigingiz kerak bo'lsa taqqilatib kelib xabar olib ketadi. Yo'q bo'lsangiz eshik tagida kutib o'tiradi. Kim u, aytaymi? Mip. Kimdir ona deb o'ylayapti. Kimdir o'sha deb o'ylayapti. Ey ilohim, boringlarga shukr. Eng asosiysi biz bugun bu yerda oqibat qarzimiz, mehr oqibat qarzimiz. Shu mehrimizga, muhabbatimizga hech qachon ko'z tegmasin. Qilayotgan ishlarimizga so'z tegmasin. Mehrli, muhabbatli bo'lib yuraveraylik. Chunki bu dunyo o'tguvchi, biz ham ketguvchi. Kim armonda, kim maqsadga yetguvchi. Faqat meni qo'limdadir. Faqat shu damim, so'nggi dam ne bo'lmog'im Alloh aytguvchi. Mana shu damlar g'animat ekan. Sizlar kelibsizlar, biz san'atkorlar sizlarni kuldirgani shay bo'lib turibmiz. Hamisha kuldirib yurish baxtiga muyassar bo'laveraylik. Kulib, kulishib yuraylik. Nima dedinglar, to'g'rimi? Hamma baxtga erishsin. Qanaqa er-xotin o'zini men baxtliman desa bo'ladi azizlar? Aytinglar.
kulish shart tomoshasiga birga kelgan er xotin baxtli bo'ladi. To'g'rimi? Mana shularga boshqatdan qarsa aytaylar. Kulish shart tomoshasiga kelganlar baxtli, birga yerga er xotin kelganlar. Alohida kelganlar vaqti baxtli. Mazza qilib kuladi. Xohlagancha kuladi. Xohlagan san'atkoriga kuladi. Mazza qilib kuladi. Ya, nimayli, baxt-baxt to'g'risida gapiryapsiz. To'g'risini aytsam, sizlar mana shu kulish shart tomoshasiga kelgan har bitta tomoshabin eng baxtli shularga qarsa kelgan aymaylar. Chunki sizlarni baxtligingizlar nimada? Sizlar 100 ming, 150 minglik artistlarni tekinga tomosha qilyapsiz mana shu yerda. Tekin. Ya boringlarga shukr, sizlarni kelganinglarga rahmat. Mana shu tomosha zalini to'ldirib, mana shu qaqqaq otib, mazza qilib kulayotganinglarga rahmat. Lekin sizlar menga bir ikkita narsani o'rgatmasanglar bo'lmaydi. Aytinglar, qanaqa er xotin o'zini baxtliman desa bo'ladi? Mana bu tomondan boshlaymiz. Qanaqa er xotin o'zini men baxtliman, baxtli yashayman desa bo'ladi? Aytinglar. Qanaqa er xotin? Bola chaqasi bor. Bo'lsa yangi turmushga chiqqan hali farzandli bo'lmaganlar bebaxt ekanda opa. Chaqasi yo'q, nimalar bo'lmadi deganda. Bu joyda borsam bittasi nima deydi? Irram boy bo'lsa, xotin ham boy bo'lsa shu konkretni baxt dedi. Shu baxtni farasini irram boy, xotin ham boy. Er ishdan kelib xotiniga qarab onasi choy damla. Mana yuzsa xotin ham o'zingiz damlang. Mana 200 deb tursa. Shu mu baxt? Lekin sizlar gapiroylar da men sizlarda hamma gapinglarga teskari kulgili tomon topishga harakat qilaman. Yana bu tomondagilar. Qanaqa er xotin o'zini baxtlimansa bo'ladi? Nima qilsa? Sevsa. Voy, sevsa. Nargiz degan qo'shiqchini bilasizlar-a? O'sha u sevsa dedi. Menga qarab ko'zlarini pirpiratib sevsa dedi. Sevsa, chunki bu qiz sevgi degan qo'shiq aytgan. Esingizdami? Qo'shig'ingiz esingizdami? Yoningizga borsam, shunisi bo'lmaydimi? Prosta kiyov shu atrofda emasmi? Sevsa dedi. Turing. Shu kulish shart tomoshasi mana shunaqa bir zavqli, shavqli tomoshada. Shu sevgi haqida sevsa dedingiz. Ayting. Qo'shiqmi? Ayting qo'shiq. Va'da kerak emas. Sevgim, jonimsan sevgim. Visol shirin hayoldir, yuragimdan ketmaydi. Uzatganda qo'llarim, jonim senga yetmaydi. Sevgim, jonimsan sevgim. Zor! Sevgim, uzatsam qo'lim yetmaydi. Bitta qo'li kalta ekan. Sevishganlar demak baxtli. Haqiqatan sevishganlar baxtli. Sevishganlar uyiga oddiy kelmaydi. Hindlarga o'xshab keladi. Oddiy kelmaydi. Meni laylim. Mehmon olib kelyapman, kutib oling. Xo'p bo'ladi, so'ramasdan mehmon olib keladigan majnunim. Ichkariga kirgandan keyin ham Ratqa, kofedamli mehmonga, sen mehmonni ham tomib ketib qoladi. Men qara, turmush qurganinga 35 yil bo'ldi. Hali ham laylim, Ratqa deb chaqiryapsan. Sevarkansan da, o'zi eshitmasin. Ismini esimdan chiqarib qo'yganman. Ana sevishdan kelgan baxt. E haqiqatan sevgini mana hindlardan o'rgansangiz boshqacha kinolarga e'tibor berganmisizlar? Kinolar mana ketyotib ham ashula aytib ketadi, kelyotib ham ashula aytib keladi, bir-biriga qarab ketyotib uydan chiqib ketyotib, "Jonim, dekalo, mushkali duriya, me yaha, he yaha, he yaha, o yaha." Qayoqqa ketayotgan tushni aytib ketadi. Qaytib kelyotib ham o'yinga tushib keladi. Juz sesse urgul te xumushkul huvasim jana sineme apelme chalta hai are sineme apelme chalta hai hey dil tera devana dil tera devana devana. Qaraylar qanaqa xursand bo'lib ketyapsizlar. Biz erkaklar ham ishdan qaytib kelayotganda raqsga tushib kelsa bo'ladi-yu. To'g'rimi? Mana opa, xo'jayiningiz qaysi raqsga tushib kelishni xohlardingiz? Kulmang qala. Tasavvur ishlayaptida. Opa, to'g'risini ayting, kelsa bo'ldi dedingiz. Qaysi raqsga tushib kelsa nahoqlar deylar? Qaysinga? Lazga?
Oh, tushib kelsa lazgiga dam beratdan mazgiga. Endi hammanglar o'zingizlarning eringlarni tasavvur qilinglar, men sizlarning eringlar emasman. Faras qilinglar, xo'jayinlar tasavvur qilinglar, shuni faqat aytib qo'y, darvozani ochgandan keyin raqsga tushin, oh, ko'chani boshdan boshlamasin. Chunki biznikilar mish-mish, ko'chani boshdan boshlasa tamam, ana endi bular ketibdi. O'zi sezilardi eri xotin sal chatoqroq edi. Mish-mish tarqatoradi. Faras qilinglar, shundoq darvozani ochsangiz eringiz turibdi. Tasavvur qilyapsizmi? Agar biz o'zbek erkaklari ana shunaqa raqsga tushib keladigan bo'lsa, xohlagan ayolingiz erini tiz cho'kib Xorazm raqqosalariga o'xshab mana shunaqa kutib oladi. Voyay! Bo'lsin shunaqa. Raqs zo'r narsa, ey. Raqs masa qilib mana buxoroliklar bormi oranglarda? Buxoroliklar bormi? Buxoroda shunaqa hozir hozir u odat qolib ketdi, lekin Buxoroda oldin raqqosalarni ko'taradigan odat bor edi. To'yni yarmiga yetgandan keyin raqqosalar o'zi sezadigan bo'lib qolardi. Bir-biriga qarab, "Poti, bizni ko'taradigan payt keldi." Ritmni tezlashtiraylik. Ushalmay qoladi. Poti. Batman yetdan diyor. Qara ana mo'ylovli brat yana sen tomonga qarab kelyapti. Hushyor bo'l. Voy o'zing hushyor bo'l. Tag'in pariging tushib kalliging sezilib qolmasin. Buni sayt. Voy o'lay. Qistirish 1000 so'mni ko'tarishga balo bor. Ha 10 ming berib ko'tar. Buni sayt. Voy 50 ming berib aylantirib otib yubor. Voy 100 ming berib olib ket. Boshqa to'yga. Haylayim, gap yo'q. Sevishib yashaganlar baxtli. Sevib, sevilib yashash hammalarga nasib qilsin. Ajoyib qiziqchimiz Valijon Shamshivga olqishlaringiz. Rahmat Valijon, sog' bo'ling. Salomat bo'ling. O'tkir Muhammad Xo'jayev. Rahmat, rahmat, sog' bo'ling. O'tkir Muhammad Xo'jayev. Valijon, rahmat, sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Chochingiz antennaga o'xshab qoldi. Tushunamiz, tushunamiz. Harakat ko'p bo'lgan. Qo'limga mikrofon tegsa, sochlarim sekin elektr tokini his qila boshlaydi. Sizdan sal narroq turibman, sezyapsizmi? Lekin men ham sezyapman ko'p narsani. Nimani sezyapsiz? Shu sochim bilan sezyapman. Sizni chap yelkangizga nimadir bo'lgan. Hech narsa bo'lgani yo'qmi? Yaxshimi, Valijon? Siz o'zingizga o'zingiz yaxshiga o'xshayapsiz. O'tkir aka, meni mehribonligimni sezyapsizmi? Ha, bilyapman, bilyapman. Men boya chiqib ketishim mumkin edi. Qarshilarda ob bo'ldim, kuldirib bo'ldim. Lekin men sizga mehribonlik qilmoqchiman. Men sparsmenman. Yelkam chiqqan, burnim singan, lekin duxum sinmagan. Hop, hop, Valijon. Hozir siz o'zingiz bilmayapsiz aka. Sizning yelkangiz chiqib qopti. Hey, sport. Yo, sportmen sport. Ha. Yelkasi. Yo, yo, yo. Keling, o'zim jon aka, jon o'zim sop qo'yaman. Sop qo'yaman joy. Yo, yo, yo. Mening yelkasim bir oyoq qo'lidan bitta to'xtam. Valijon, bitta og'riydi xolos. Sen mani eshiting oldin. Yelkam chiqqan yo'q, e. Mana yelkam joyida, e. Yo'q, hoch chiqib turadi matta. Yo'q, e. Qo'yring endi. Nima bu? Joyida. Menimcha sop qo'ydim joyiga. Tortdimmi sop qo'ydim? Yo, yo, mana nay bor edi, o'sha chiqib qopti. Why? Why? Yo, nay. Why mas nay bu? Nay why? Yo, why nay? Mamda chiqib qop, jangi chiqib ketdi, yelkasi chiqib ketdi deb o'ylayman. Yo, siz Davron Obordagi inson bo'lsangiz, qiziqchi bo'lsangiz, nayga nima kerak bor sizga? Ya endi. Nima kerak bor nay? Yo, cho'pon bo'lib qamani qaydamoqchimiz. Yo, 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 yo. Qaydasam sizni qaydardim-ku. Emasman. Valijon, endi odamning yuragi siqiladi. Xo'sh, bir yurak yali tir-tir bo'lib qoladi. Ha. Biroq bir tashvish odamni qiynab qo'yadi. Xo'sh-xo'sh. O'shanda bir burchakroq o'tib, sekin o'zim uchun bir mazza qilaman, o'shaning uchun. Chalasimi? Chalasimi shuni? Ha, chalaman. Nima deyapman? Tamburchir to'yapman quloqingizga. Yo, nay chalaman, chalaman demang, butunsiz. Chalaman, nay chalaman. Yo, men chalayammasman, birovni ham chalmayman. Nayni puflab chalaman. Ishonmayman, e? Ya, Valijon, senga bir 1-2 million berib yuboraman degan ishonaman, lekin nay chalishingizga ishonmayman.
Yoqlar ishonasizlarmi? Yo yo yo, Valijon, menga qarang, yo odamlar nima jinni qilmang, men odamlar uchun chalmayman, sahnada chalmayman. Yo, bu otdan men kulorib jinni bo'ldi bular. Xotin uyiga ketganda, bolalar o'qishga ketganda, bir o'zim uyda bir yurak sal siqilsa chalib qo'yaman. Taskin bo'ladi. Tez-tez ketib turadimi deyman-a? Ya, ishonmayapman, keliklar. Agar bitta qarsa choylar shuni chalib bersin, chalmasin. Odamni xijolat qilmang, uyat bo'ladi. Nima suyat aka? Ya jon aka, biz Aqiy akadan naylarni eshitganmiz. Qancha-qancha O'zbekistonda naychilarimiz bor. Bo'lib-bo'lib bu milliy musiqa asboblarimizdan nay, aynanay. Bekorga aynanay demaydi. Odam aynanay deganda ham dardi sal yengillashadi. Ya, uyaladi odam. Uyalmay, mana mikrofonni ushlab turaman, ikkita qo'lingiz olib chaling. Aka, mana qaysi tomoningizga o'tayman? Xohlagan mana qulay tomonga o'taman. Ya, qo'ying, o'zingizga aloqada. Uyga bir kelasiz, chal beraman. Ha, men doira chalsam, doira chalganlarni ko'rganman san'atkorlarda. Mana Obid akamiz Asanov rahmatlik rubob chalardilar, yana qanaqa musiqa asboblarini zo'r chalardilar. Baribir shogirdsiz-da endi. Balkim eplasiz. Bo'ling, bo'ling, biz kun shartni yozishimiz kerak. Qani, ushlab turing mikrofon shunda. Bu tomonga o'tib olay mana, qulayroq. Nima chal bering? Bir cho'liroq. Essiz bo'ladimi? Cho'liroq. Chalarmaydi. Yomon ezma bo'libsiz-da. Uchiga ushlab turing-da. Yo, siz sheriti yomon chali. Zo'r ketyapti, zo'r ketyapti. Ya bo'ldi, chalmayman, bo'ldi, tamam. Yo, yopti qarsakilarni chalinglar. Yo'q, sho'g'idan. Yo'q, menga qarang. Deb, hozir yuraklar yesilib ketdi. Bitta sho'g'idan ham chaling aka, cho'g'idan chaling. Nima chal bering? E bir xohlagan degan joyini chaling. Anjon polkasi chalalasizmi? Men anjonlayman-u. Mikrofonni yaqinroq oshing. Lohman. Bo'lmasa kelib kelib sizga ishonarmidim? Nimay baqiras? Baqirgan sariz chochiz antenna bo'lib ketyapti. Ya, chal ber dedingiz, chal ber. Mana ishingizdan keyin meni bir umr chochim antenna bo'lsa ham roziman. Qilgan qilig'ingizni qarang. Nima qildim? Chal dedingiz, chaldim. Cho'liroq dedingiz, cho'liroq. Anjon polka dedingiz, anjon polka. Anjon polkani chalyatdingiz. Chalyatdingiz. Ha, chalyatdim. Ken Hırlanıyorum, neyime kuttu? Jolly çaldım. Panagram akıldı zaka. Jolly. Panagram akıldı. Jolly çaldım. Panagram mı aka? Valijon. Ya aka, bana şu panagramı göçü, ben bile hazır. Jolly maşette uğraşacağız. İyi, rahmet et. Kumite buladı. Oy, bir dakika gelin. Valijon, uyuzu basın. Valijon. Ben bunu boyayım. Yetişsem bulardı. Hazır ki, haşlaşmayı tutayım. Ha, to'g'ri. O'zingiz bosing, Valijon. Nima o'zingiz bosing? Kastimizni berib yuboring. Kastim. Kechirasiz, men ushlab turar ekansiz. Menga qarang, Valijon. Kastim bilan odam chiqsangiz, sahnaga boshqacha go'dalik ko'rinadi. Yo, bilaman, siz hali sportchisiz, muskullaringiz bor. Mishat qiladi hozir, xalaqit qiladi. Bering kastim. Gap yo'q, chiqasizmi? Jonli ish. Valijon. Kel, sovg'a bo'lmaganda kiyib chiqmasin men buni. Va qarang. Menga qarang, kuy jonli bo'ldi, Valijon. Endi jonli bo'ladi. Endi shunaqa nay, nay, nay bo'ladi. Yo, menga qarang. Hay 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 hay. Valijon. Valijon, Valijon. Mana bitta anjon polka kuyim sizni shunchalik tomingizni ketqizib qo'yishini bilganda chalmasdim o'lay agar. O'lay agar. Sizni artistingiz emas. Sizni
aldaganingiz meni tomim ketdi. Balajon o'zingiz borsang, o'z ukajon o'zingiz. Yo'q. Shuncha aldaganlar yetar mana. Voy, nicha tuzalib ketasiz, Valijon. Aldadingizmi? Valijon, tuzalib ketasiz. Valijon, Valijon. Mikrofonni olib qo'yib baqiring iltimos sizdan. Ey, bilmaganlar ichib olibdi vali deydi. Ey. O'rtoqlar, to'xtang. Pol qora dabdala chiqyapti. Artishi nima kerak bor? Turing, ey, tursangizchi, Valijon. Televizorda ertaga kelin ko'rsa nima deydi keyin? Odam uyaltirmang, to'xtang. Odam uyaltirmang. Hatto antennalarni yotqizib qo'y. May, bo'ldi, may qarang, may qarang. Tillab ketdingiz. Yana ozgina siling yotadi. May qarang. Oy. Oy. O'zingizni qo'lga oling, kechang, o'zingizni qo'lga oling. Siz men do'stimsiz-ku. Nima gunoh qilasiz? Meni aldasa tomim ketadi aka. Men chalgan kuy rostdan jonli edi. Qanaqasiga jonli aka? Men sizga tushuntirib bering, oblodingizni urib o'ldirishingizni qarang. Oxirigacha eshiting, Valijon. Mana siz ukalaringiz bormi? Sizni qo'llab-quvvatlab yuradigan? Bor. Menda ham ukalar bor. Mana men nay bilan chiqib ketib qolman sahnaga. Xo'sh, lekin mana antda turgan ukalarim bor, professional naychilar, sozandalar. Mana qarab turing. Ibrohimjon, bir minutga qarang ukajon, bir minutga. Mana, mana, mana. Ko'rdingizmi? Kuyov bolaga o'xshab, mana, ko'rdingizmi? Mana Ibrohimjon G'aniyev bu yigit. Valijon, men nay bilan chiqib ketganimni olib, darrov qo'liga boshqa nayni olib, mana ko'rdingizmi? Tayyor turibdi mana, mana nay. Bu yoqda nima qitirdingiz? Ha, qo'llab-quvvatlab turibdi mani. Qani, nima qilinchimi, nima qilinchimi? Yo, chani. Men oldim, keling Ibrohim, salimdor o'tiring bu apasnida. Men kelaman, men kelaman. Biyoqqa keling, biyoqqa keling, biyoqqa keling. U yopray. Ikkita ekan. Nominchi. Ana, ko'rdingizmi? Qanaqa ukalarim bor mani. Yo'q, mana qarang, mana qarang. Qo'lim qulayligini qarang. Qulayligini qarang. Mana ham kallamga shu. Qulayligini qarang. Eng qulay musiqa asbobi shu nay bo'lsa kerak. Qarang. Bittasi nima oluvdim? Bittasini sizga berdim. Mana faras qiling. To'zda qoldi. Bittasi ularda qolib ketdi, sizdan chiqib. Ha, yo'q. Ikkinchisi misol uchun deb yo'qolib qoldi. Yo'q. Mana buni ham, mana buni ham. Ikkinchisi yo'qolib qoldi. O'g'lingiz nay so'radi-yu? Nay so'ragan? Birinchisini o'g'lim so'ragan. Ana. Yo'q. Ana. Endi nima? Ibrohimjon? Bu ham shunaqa ham. Ibrohimjon. Bu ham shunaqa ekan, shoshmang. Nechta bo'ldi? 4 tami? Faras qiling, bu tushib ketib qoldi bir joyga. Ha, yo'qotib qo'ydingiz, yo'qotib qo'ydingiz. Vaziyatdan qanaqa? Astag'firulloh. Astag'firulloh. Menga berib turing Ibrohimjon. Menga berib turing. To'yga borasiz, to'yga borib chalvasizda bir mas odam kelib, shartni qo'lingizga olib, qarsur, qamishku bu. Qarsur sindirib tashladi. Nima qilasiz? Nima qilasiz mana? Vaziyatdan qanaqa chiqasiz? Yo'q, naylar, yo'q. Yo'q. Yomon ekan u bu, Valijon. Temir ekan-ku, vali nuchaga qilsa bo'ladigan ekan deb turib, bittasi olib ketib qoldi deydi. Men qarang, u raskala dushkadan kesib olinganmi? Shunaqa. Temir. Qattan chiqib ketdi. Qattan chiqib ketdi. Naydanmi? Ye rahmat. Rahmat. Teshik ko'rsangiz bo'ldi ekan-dek, pufli yura ekansiz-da, Valijon. Bu yog'idan chalarkan u siz bu yog'ini puflayapsiz. Men siz puflaydigan teshik topolmadim-da. Menga qarang. Ey, hamyog'ingiz nay bosib ketdi. Bo'ldi. Ibrohimjon, sizga javob. Shuncha nayiz mana olindi. Endi chaladigan asbob yo'q. Bemalol chiqib ketaversangiz ham bo'ladi. Bo'ldi. Ha? Voy. Bu naychimi, pokschimi bu? Endi tamam. Endi o'zimiz chiqib ketmasak bo'lmaydi. Yuring. Qoyil qoldim. Endi nay butun vujudi nay. Menga qarang. Agar hozir zo'r qilib tomoshabinlarga chal bermasa, voy mana urmoqchi edingiz-ku. Ha. Ikkalamiz mashina uramiz. Xuddi shunday. Ibrohimjon G'aniyev, bitta narsa ijro etib bering. Yuring, Valijon.
İbrahimjon G'aniyev, ajoyib sozandamiz. Rahmat İbrahimjon. Mana shunaqa o'tib-o'tga borganlarda qo'llab-quvvatlab turing, xo'pmi? Uzoq ketib qolmang. Chaqirimizga labbay deb bugun kulish shart ko'rsatuvga tashrif buyurgan yana bir ajoyib san'atkor, so'z ustasi, qiziqchi, xonanda, kinorejissyor Sanjar Shodiyevni qarsaklar ostida taklif etamiz. Sanjar Shodiyev. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz onajonlar, assalomu alaykum aziz opa-yu singillar, assalomu alaykum. Ko'rganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Qarsakchamas bo'lib turibsizlar, bemalol. Ko'p konsertlarda aytib turaman-da, qarsak so'rash uyat, bu yerda video kamera turib tushish uchun qarsakni so'ratmaymiz-da, bir og'iz desa qarsak qo'ysanglar bo'ldi. Barcha ayollarimizni o'tib ketgan 8-mart bilan bo'lsa ham chin yurakdan tabriklayman. Kirib kelayotgan bahoriy ayyom, mana shu Navruz bayrami ham barchaga muborak bo'lsin. 8-martda aytilmagandi. Bitta chiroyli she'rlar bilan boshlamoqchiman onajon. Bayram yaxshi narsada, unutib bo'lmas uni. Barchada bitta tashvish 8-mart kuni. Toshkentdami, Qo'qonda erkaklar hayajonda. Pul bo'lmasa yomonda 8-mart kuni. Sovg'a bo'lmas oz yo ko'p, shirin so'z yo gugurchub. Ja bo'lmasa bitta o'p 8-mart kuni. Yerda juda ko'p yaqin kishilarimizni, insonlarni ko'rib turibmiz. Bayram muborak bo'lsin, kelayotgan bayram. Ko'pchilik edi. Ayollar haqida qancha gapirsa kam, ustozlar ham gapirdi. Dunyo turguncha turinglar ayollar. Boringlarga shukr. Qancha sizlar uchun gapirsak ham, to'g'rimi? Erkak kishiga yosh so'rasangiz, yoshingiz necha desangiz, bir kattaroq aytishga harakat qiladi. Yoshini qo'shib aytishga, to'g'rimi? Ayol kishida qancha yosh so'rasangiz, qancha berasiz, ayting. O'z bilib turasiz, 40 dan baland. Shu 20 yetdimi? Hamma shunaqa deydi deydi. O'zi 40 dan baland o'zi. To'g'rimi? Bir ayoldan so'rasam, "Onam, necha kirdiz?" "Onaxon" desam, "Ona" demay. "Voy, necha kirdiz?" "90 da." "Ona" demay. "A nima deydi?" desam, "Pensiyaga chiqqan qizmish." Hurmatli pensiyaga chiqqan qizlar bo'lsa, assalomu alaykum. Kelayotgan bayramingiz muborak bo'lsin. Bayramingiz bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Mana oldin ota-onalar duo qilgan u. Bolam, qizim o'qishga boryapsan, oy borib omon qayt degan, to'g'rimi? Lekin ko'pchilik qizlar oybek bilan borib omon bilan qaytib kelyapti-da. Qarang, oldin o'qishga kirish uchun o'g'il o'qishga kirsa, o'g'lim o'qisin, piyoda yurmasin deb ota-onalar moshin qo'yib beryapti o'g'liga, to'g'rimi? O'g'lim o'qisin, piyoda yurmasin. Bizni davrimizda biz o'qishga kirsak bechora otamiz moshinni sotgan. Piyoda yursam ham mayli, o'g'lim o'qisin deb. Zamon qanaqancha teskari kelyapti. Men ayollarni boriga shukr qilaman, lekin bitta narsani aytaman. Mana shu onaxonlar bo'lsa kerak, hozirgi ayollar ozishga o'tibdi. Dieta. Mana shu yerda turgan onaxonlar, "Ona, dieta nimaligini bilasizmi?" "Bilmasam ham kerak dieta nimaligini." Dieta degani ayol kishini ayrim joylari. Hammasi emas, ozishini dieta derkan. Mana shu olib erga tekkandan keyin ayollar ham sirasi shu dietaga o'tirib oladi. Voy, endi nima qilasiz dieta qilib? Bo'ldi, eringizga tegib bo'ldiz. Ayol kishi eriga emas, eriga yoqish kerak. To'g'rimi? Eriga yoqqan ayol dieta tuzaman deydi-da, shu oladi, haligi o'zi sutini qilmasdan kashani aralashtirib butilka bilan bolaga kasha qilib beryapti. Yaxshimi shu kasha? Oldingi onalarni qarang. 1 yoshgacha, 2 yoshgacha emirgan onalar bo'lgan, to'g'rimi? Bitta ikkitalar maktabga ham borib emirgan joylar bo'lganda. Kattanafsilar, to'g'rimi? Shuna chaqirgan kattanafsa kelib emirib. O'sha uchun baqvat bo'lganda ular. To'g'rimi? Lekin bitta narsani aytaman. Butilkani bilan katta bo'lgan bola katta bo'lgandan keyin butilkaga yaqin bo'ladi. Onani mehri bilan katta bo'lgan bola onaga yaqin bo'ladi. Dedi oxirida.
Bana kızıkçılar, kızıkçılar hem Türk'ü, kansettimizde bir eski ustazlar nasıl yazdım? Ben Hocaboyut, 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 hürmet kalma ustazı. Eski nasıl bunlar? Oldular bana sigaretle çıkan mı? Misal için, Plazer, Davidov, Palmal, Milano, moda bugün sigaretle. Bunu diye karısıya sigaretle, çıralı kılık, korkunçlu bir tişti resmini koyup koyadım. Ben arasam cigerdi, çirigen cigerdi. Onu onaka koyuş gereğimez, takdirini uzup koyadım. Çekiş sağlığınız için zarar. Onu onaka yoz şartmaz. Sigarette namını kılık koyuş gereği. Misol için bana palmalı sigaretke tuberküloz deyip koysa bula diyor. Ta sıkırıp kese yakışı mısınız? Sigaretiz var mısınız? Bor, kanaka sigaretiz var mı? Tuberküloz bor, kök yutal. Bana pis bo, maho bo. Kaçtın beri? Dese, tozalar yok mu? Dese, bor bana vavo bo, sıl bo, rak bo. Dedi mi dese bula diyor, doğru mu? Aroğda hem kutuşuna kılış gerek. Aroğuz bo mısınız? Bor, kanaka aroğuz bor. Bana taşviş bor, palakat. Bana cancalı uzmuzdan çıkıp yaptı. Doğru mu? Ben o zaman artistler hakkında köp gap buladı. Bazıları bilseyle gazete tirajını oluşturur için gazetedekiler köpçü değil, gazeteçiler tirajını oluşturur için yolgun şovşularını köp yazıp koyuşlar. Paloncu'dan iki boş ilon çıktı Paloncu'dan nasıl buldu? Yakında okudum. 40 günlük çakalok. Çillesi çıkmazsan yaparken. İşin nasıl lan şimdi? Çakalok çillesi çıkmazsa da şimdi durup selamun aleyküm. Hayat ki kendim ne 40 gün buldu. Ana şehir mi geldi? Sütlerine tamı yok. Su koşulgen mi bilmeyim ben. Ona Allah'ını bilmeydi. Allah'ını et verirse saman derdi koşuğunu et verir yaptı. Tüp boyman mı bilmeyim ben. Keçi otam keyifli içip gelip uyumam deyip duruyor kendi. Bizi süt içip koyardı, bonkada. Koşuna'dan op çıkan süt durdu, çoy durdu. Arağdan ki çoy ketadı mı, yok mu? Şuna kadar yapar olsa ya. Bana bir yerde sanatkor dostlarımız durdu. Bazı bir hopisle gibi de Latifa çırhalı yaptı nasihat koyayım. Bu silege nargis silege değil tanı kılmazsın. Sen bir hapis skirpaşı doğru kip dedi. Doktor, miye doktor dolu diye gelip. Miyem ağır yaptı. Körüp koyun dese miyasını şimdi açıp koyup. Çötke bilen toz alıp durup. Bu miyeyiz anca çarçap diyor. Ne mi iş kılarsın? Skirpke çalaman dedi. Yok he. Bitti usulü çalıvırdı sizde. Kotup koptu. Bu yakın atrofta tuyuyor mu dese tuyuyor dedi. Taşap gitti miyene mi kereye dedi. Toz alıp çırhalı koyman dedi. Haliki taşıp gitken egen, bir hafta ütüpte haliki odam yok, bir oy, bir yıl ütüpte yem yok. Bir yıldan ki iki kez doyre ders gitti. Yakışmışsa, bu ne meşgulası doyre çalaman. Şu bitti usulü çalıyor sizde. Niye kotup kop diyor, taşıp gitti. Maya kare, tuyge çıkarsın mı dedi, tuhan tuyge çıkama. Bir hafta oldum, bir yıl oldum, bir tas keli oldu sikirbaç. Miyasın taşıp gitti, şu kayıp kemadı ya. Şunu kurasın mı? Kursayız, ayetin kere op kesin dese, otoru orayın dedi. O zaman miye kere gitmez, hopuz bop gitken deymiş. Barçelana kelayotgan mana shu Navruz ayyom bayram bilan chin yurakdan tabriklayman. Yuzingizdan kulgi taparasiz. Hech qachon aramasiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Keling ustoz. Xalqimiz sevimli san'atkori Sanjar Shodiyev. Laqabi Borya. Bita qarsay. Ana rahmat, u bechara men. Sababi rejissyorlar, ko'rsatuv rejissyorlari qarsayga qarab menga oylik beradi. Rostdan, rostdan. Mana opam birinchi bo'lib qarsayni qars etdilar. Ikkisi 20 ting opa. Ikkisi 20 ting yes. Ko'rsatuvda qarsay bo'lsa, kayfiyat bo'lsa, butun O'zbekiston ahli maza qilib ko'radi. Endi bu sekretni faqat sizlar yaqinlarga, qadirdonlarga ochvamiz. Lekin men aniq bilaman, hozir qarsay bu ko'rsatuv uchun hali kamera uchun olindi. Assalomu alaykum. Mirzabek aka, salomatmisiz, tuzukmisiz? Akajonim yaxshi kelyapsizmi? Bola qaningiz, katta yigit bo'lasizmi? Rahmat, qandaysiz? Hammadan oldin kelasiz-a Mirzabek aka? Endi boshqa zamon bo'lsin, o'zingiz aytdingiz-ku, kelganlarning hammasini duo qilib turasiz deb. Ajoyib sog' bo'lsin. Shu tepaga chiqib olib turib sahnamizni endi chiroylik bezab qo'yishgan bo'lsa,
hamma ishtirokchilarni duo qilib o'tiramiz deb chiroyli chiqsin, xalqqa manzur bo'lsin deb. Boshqa zamon bo'lsin. O'tkirbek charchamayapsizmi? Rahmat. Sizga katta rahmat. Tomoshabinlarga ozgina e'tibor kuchaytirmasak bo'lmaydi. Ichkarida mazza qilishyapti-yu, tashqarida ham bir mazza qildiraylik dedim-da. Voy, baraka toping iloyim, bir ikki og'iz fikrlarini bilish uchun mana mikrofonni olib ko'chaga chiqib oldim. Yaxshi qilibsiz. Qarasam siz kelyapsiz. Boshqa zamon bo'lsin. Ustozlarni o'zimiz kutib olmasak bo'lmaydi. Bo'ynoning sizdan. Obidjonning ishini mana shunaqa mas'uliyatni bo'yningizga olib, qani deb turganingizga rahmat. Sog' bo'ling aka. Sog' bo'ling. Jigarchilik shuda, ko'pchilik. Kayfiyatingiz joyidami? Kayfiyat yaxshi, chiki, vala xudoga shukr, tayyorgarlik ko'rib turibmiz. Bo'ldi. Alohida ham chiqamiz, valijon bilan birga ham chiqamiz, xudo xolasa. Farzandlarni ham taklif qildik. Baraka toping. Ha, xudo xolasa bugun endi shu xizmatdamiz endi. Bo'ldi, Mirzabek aka. Ichkariga kirib, bir piyola choy ichib, nafasni rostlab turing, biz kiramiz. Rahmat aka. Hozir rostakam qarsa ichalasizlar, sababi sahnaga ustoz san'atkor, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, sevimli qiziqchimiz Mirzabek Xolmedovni taklif etamiz. Mirzabek Xolmedov. Rahmat. Rahmat. Salomat bo'linglar, rahmat. Baraka topinglar, umringlar uzoq bo'lsin. Xo'sh, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, kulgi sevar muxlislar. Kulish shart ekan, kelish shart ekan deb kelgan qadamlaringizga hasanatlar bo'lsin. Biz siz kutib olgan bahorlar, 8-mart mana kelyapgan, 21 mart Navruz olam muborak bo'lsin. Ko'p yillarga, yaxshi kunlarga sog'-salomat yetilik. Mana bundan buyog'iga oldi. Bahor, yoz, to'ylar, yaxshi kunlar. Ilohim, hamma xonadonda to'y bo'lsin. O'g'illar, kuyov, qizlar kelin bo'lsin. Lekin o'g'il uylantirish ham oson emas, qiz chiqarish ham oson emas. Ba'zan o'g'lingiz o'zingizga o'xshagan sho'x bo'lmaydi deb bo'shashib turaveradi. Qizlarga ko'rsatsangiz yoqmay yuraveradi. Shunaqa yigitdan bittasi uchrashuvga chiqibdi-da, endi qiz bola juda sho'x qiz ekan endi. Gapirinchisi ham gapirmasmish, kulinchisi ham kulmasmish. Oxiri keyin tushuntirishni boshlabdi. Qo'lingiz bormi debdi. Ha? Endi qo'li bilan gul pul olib kelarmikin deganda endi. Og'zingiz bormi debdi. Chiroyli shirin gap gapirarmikin deganda endi. Ishlating debdi. Ishlating tsali bo'lib. Bu syomka uchun emas, bu alohida. Xalqlar do'stligi saroyiga konsertga ketyapsam, yigit bilan qiz urushishyapti. Yigit bilan qiz. Ikkalasi yosh, yigit ham yosh, qiz ham urushyapti. Qarg'iydi, toba qildim. Hozir shunaqa bo'lib qoldi, mushlashi yo'q, yumdalashadi yo qarg'iydi. Yigit boshladi. Omin, oq qildim sana dedi, oq qildim. Sa qizam ketyapgan joyda jahli chiqib, bergan sutlarimga rozi emasman. Allohu akbar. Oson bo'lmay qoldi hozir o'g'il uylantirish ham, qiz chiqarish ham. Bir boy badavlat odam televizordan reklama beribdi. Men qizimni turmushga uzataman. Qizimga qo'shib yarim boyligimni beraman. Falon kuni falon manzilga kelsanglar, shartlarim bor, shartimni aytaman debdi. Falon kuni falon manzilni kuyov bosib ketibdi endi. Hamma bor, savdogar ham bor, mardikor ham bor. Hammasi kelgan edi. Hammasi poylab turganimiz shu endi, boy qiziga hozir kuyov bo'lib qolamiz, qaysi birimiz omadimiz kelar ekan desa, boy chiqib turib e'lon qilibdi. Xullas kalom, men tadbirkorman, fermer deydi. Man tovuq ko'paytirmayman, tuxum ko'paytirmayman, tuya qush ko'paytirmayman, qo'y qo'zi sigir aloqam yo'q, fermer. Man timsoh ko'paytiraman, krokodil, alligator deydi. Mana shu dala hovlimda katta hovuz bor. O'sha hovuz to'la timsoh. Qaysi biringlar sho'ng'ib hovuzga u qirg'oqdan sog'-salomat chiqsanglar, qizim ushanga, yarim boyligim ushanga. Hamma kuyov turalar telefonni bahona qilib chaqirib qolishdi, gaplashmayman. Uzr, xos mana. Alo. Hamma sekin yo'q bo'lib qoldi kuyovlar.
bitti git çalak betim suge taşıgın şongıgın şunaka süzüp git yaptı bir çare. Tüm sahla kozunu açıp ne bu buluyup kendini kuruş gülgül bir yem kalışkendi şunaka yakşın tezli gidi süzü ötüp getip bakar. Kırgakı çıkı alıp dağ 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 kaltırap dursa boy adam kip dedi kayılman yigit doğu yürek eken sen zor yigit eken sen uzatsam kızımı turmuş gibi yersem sendeki yigit gibi yere ben kayıl kaldım uka canım yok kiyotura ne bana korsatayım kızımı korsatayım yok ki yarım boyligim mi korsatayım atsa hele ki şorlige bana su gitar var ya ablak korsatayım. Biz kız çıkardıyız. Hani şimdi toylarla kıyandan ki ne niyet kılasız? Hıda menge yakşı nebire birgin deysiz. Bana hemen bana nivareleri var. Nivareleri assalamu aleyküm. Selamat mı siz yakşı rüsümü? Balan toka kar yağıp diyor. Assalamu aleyküm. Yakşı geldi gülümü. Selamat. Nivareyiz bu ara? Var mı? Var. Nivare deydi Toşkan Şivas'ta. Nebire deydi. Assalamu aleyküm. Selamat mı siz? Kele öyle bir cahide işlerken sizler ha? Karımdaş biz. Karımdaş. Karımdaştan koymasın. Cigar. Cigar. Salamat bulayım. Ne bireleriniz var? Var. Sekiz. Oğul. Ne işte? Sekizde. Sekizde. Ne bire kopaytırıştan başka yerine bir şükür alarsınız siz? Harkıl işle bile şükür alarsınız. Harkıl işle bile şükür alarsınız. Halka manfaatı tekse bu oldu. Ana indi. Ne birelerinizin rahatını korup yürüyün. Yaşız uluğa gendeki ne bire korumasından ilacınız yok. Şimdi o ne birelerin tuğuluşu yan var dünyaya gelişi. Ne bire dünyaya geliyip geneken? Yorucu hangi çıkıp geliyip geneken? Tüzat şişleri bol yap geneken, şu şehirde tüzat şişleri bol yap geneken, tıng atıp çırağı uçup yaptı. Ha ama doktorla uğrayıp ki, hiç çırağını yak, diz yok kula, diz rapul, çakır çakır çakır, elektrik çakırları, diz rapulları, bulları, bola tuğulu yaptı, diz rapul. Bola kop gitken bir çare. Yarım yolda hali çıkkanı yok. Hiç kim yok. Karasa bir yigitçi yürgenim. Şimdi Sampi'de okuyken mi, Taşmi'de okuyken mi, yigitlik mümkün endi. Yardımlaşıp duruşadı. Hali yigitke karap. Yigit hayran. Kim üçte içeli yaptı dedi. Hı? Hı? Sigaretten al dedi. Sen sigaret çekersen, ha oğul bolaman o ben dedi. Sana hala kolun çıkanı yok, kolum çıksa kalte yiysen sigaretten al dedi. Çın getip çırağı yanıp gitken, bola dünyaya gelir. Fakat bolanı itibar bergen bu selikini, çakal oğlanın kolları müşt buladı. Munakasından kılıp, munaka. Şuna. Bu niye manası var eken, bir karge yemez. Ben dünyaya indi geldim, nime haklıysam benden digeni yeken bu. Hani indi bola tuğulgen, bolanın kolları müşt eken, doktorla hayran buldu da bir tane saytip ki, bunu kolun müşt ki. Açıp karayımız mı? Yok, sağ salamet tuğuldu. Çakalalarını kollarımız dışına müşt buladı. Bu oldu. Ata anasına süyüntürüp bana apkete uğursun bolanı. Bola tuğulu bu gel. Muhlet ki gendekin bolanı ap gelişke. Uyge atasım kolüge alıp kursan. Bolam, bana bolam, canım bolam. Şeker bolam. Bolayım, hemen müşt kuttur gelmiş kolun. Ata hayranı. Hiç zamanda bolayım, atasına kolunu müşt kutturadım. Can bolam. Aç koluydu. Kolunu açsa, çakalanı kuludu, uzuk dur gelinmiş, uzuk, uzuk. İri kursatıp da, hatın, uzuk iz var mı, bertireyim ben, uzuk iz, bertireyim kursat çıkayım. Kaytarı bir hemen. Rahmat, oğlar joy demez bana mı? Şunca yıldan beri halk içi de yürü ben, bütün uzuğunu uğurlayıp gitmem ama. Fazla bana, lakin çıraylı uzuk eken bana. Hatın, çakalanımızın kuludan uzuk çıktı, uzuk. Hamiladar vaktinde yutu var gelme deyin. Tapu ap çıkarttı balamız. Sıhhatını bu mene üzgümemez tıptı. Kim mi ki? Kim mi ki bu üzgü? Reşkini öleyim ben sizge oğul tuğu verip gülahkar buldum mu? Mene üzgümemez. Kim mi ki tutum? Kim mi ki? Ha? Kim mi ki bu üzgü? Ben kayada böyleyim. Hatını yığla gelin. Bola çakalak gözünü açıp dedi. Atasına karab. Hı? O müzik. O zizi basvali.
o'zi doktorlikka debdi. Sizlar kulyapsizlar. Biz bolaligidan bolalarimizga halol bo'lish, birovning haqini yemaslikni o'rgatishimiz kerak. Mening nazarimda shunaqa. Esimdan chiqib qopti. Esimdan chiqib qopti. Kechirasiz. Kechirasiz. Ha? Kuyovim podarka qilgandi. Kuyovingiz podarka qilgan, men endi podarka qilaman. Qani? Nima yo'mi haligi Mendelson yo'mi? Tam tam taram tam tam tam. Tam tararam tararam. Yana deganim bir rahmat. Maqtan yurasiz. Mirza menga uzuk taqib qo'ygan deb. Sog' bo'ling. Boshingiz omon bo'lsin. Ismingiz kim sizni? Mohirahon, Mohirahon, sog' bo'lib yuring, boshingiz omon bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Mohira opa devordingiz. Nechiga chiqdingiz? Qulog'imga aytding. Siz aralashmay turgan biron seriozli gaplaringiz. Necha? Mohira yaxshi o'tiribsanmi? Aynanisanda. Mohira opamish. Mohirahon, hamisha yosharib yuravering. Endi hozir ayollarimiz ham mashina haydashadi. Avtomobilda yurishadi. Endi faras qiling, homilador kelin mashina boshqarib ketyapti. Haligi ayol ham shunda telefonni alo alo mashinadan chetga olib, alo alo deguncha bola harakatni boshlab yorgan. Darro yo'l patrul xizmatchisi kelibdi-da, "Sening bu yerda to'xtash mumkin. Bu yerda to'xtash mumkin emas, hoy singlim, hoy singlim." Tug'ib yorgan bechora ayol. Yo'l patrul xizmatchisi oli janob yigit ekan, darro formasini yechibdi-da, chaqaloqni o'rabdi. O'g'il ko'rdingiz, o'g'il. Yo'lda tug'ildi, yo'lchi voy. Otini yo'lchi voy qo'yamiz. O'g'il, ha, jizlasi ham bor. Muborak bo'lsin. U Hasan ekan u. Hasan ekan, Husan hali yo'lda. Hasan ko'zini ochib qarasa, militsiyani qo'lda turganmish. Onasi tarafga qarab baqiribdi, "Husan, qoch, men militsiyaga tushib qoldim, qoch!" O'zi umuman ayollar mashina haydagani ajoyib. Hali Captiva'da kelib bir singlimiz oyoq shoxobchasi zapravkaga ketdi-da, "Quyvaringlar. Hey, quyvaringlar." Hech kim eshitmagan mashinadan tushgan. Yigit yoniga kelgan, endi shoxobchada ishlaydigan yigitga 20 ta quyvarsanglar-chi, ayol kishi men boyta ber baqiryapman sizlarga. Nima eshitmaysan? Xo'p bo'ladi opajon. Quyvarmam, Captiva'ga 20 ta ochvar, 20 ta. Voy uli. Kalit burnida qolib ketgan mashinada. Eshik yopilib qolgan. Voy, endi nima qilaman? Shu bunaqa voqealar ko'p bo'ladi-ku zapravkada. Darrov alyumin simni uzun qilib, uchini ilmoq qilibdi-da. Oynasi ozgina ochiq ekan. Shuni o'zingiz bundan suqasiz-da. Hali tortasiz eshikni bundan. Narsasi bor. Na kirib ketadi, chiqadi. O'sha tortsangiz chiqadi. Dushayda ayol, xo'p rahmat uka, o'zingiz chiqarib ber. Yo'q, opa, mashinalar ko'p, men xizmatdaman, uzr. Mashinalarga benzin quyib turguncha haligi ayol bechora harakat qilib yotibdi. Ikkinchi zapravkada ishlaydigan yigit kulyapkanimishdi endi. Bu benzinni ta'siridanmi? Benzin ham odamni karax qiladi. Qotib-qotib kulsa, keyin bu yigit kelibdi-da, "Uyalmaysanmi? Ayol kishining ustidan kulasanmi?" desa, "Sen ham qaragin kulasan" debdi. Nima bo'ldi? Borib qarasa, haligi ayol simni oynadan tushirib olib turib, ilmoqchi bo'lib turibdi-da, ichkarida dugonasi o'tiribdi. "Chapiroq, chapiroq" qilgan, "Umrat, tort! Tort, balaji!" Ayollar sog' bo'linglar iloyim, boshingizlar omon bo'lsin, o'ynab kulib yuraveringlar. Eri xotiniga, "Juda chiroyli o'ynar ekansan." "Kim aytdi?" debdi, "Og'aynilarim." "Voy, mangina o'lib qolqali, qaysi og'ayningiz aytdi, men qayerda o'ynatibdi mana?" "U ye, esim qursin. Og'aynilar emas, dugonalar, yo'q, men xotinlar aytishibdi. To'yda o'ynabsan, menga ham bitta o'ynab ber." "Sen xotini yo'q" debdi. "Nimaga?" "Yo'q. Bitta o'ynab ber, er amri vojib." "Yo'q. Tur dedim senga. O'yna." "Yo'q. Nega yo'q? Ana kichkinangiz yomon bola bo'lgan. Qo'liga telefonni olib, nima ko'rsa syomka qiladi. Yarim tunda men sizga chiqib o'yna beraman-da. Qudandali odammiz, nevaralarimiz bor. Ko'rganlar nima deydi?" "To'g'ri aytasan hozir." "Tojvoy! Tojvoy o'g'lim! Tojvoy!"
Tojvoy. Suv olib kel. Xotini ham erim jahli chiqmasin deb o'rnilaridan turib, ro'mollarini yechib bellariga bog'lab. Chakinma yarim, mana gal, mana gal. Ihtiyojim bor. Sana gal, sana gal. Ochiq sochiq yubkasida u yana ketir. Bu yana ketir. Zdeli jana oppa oppa. Zdeli jana hoppa hoppa. Desa yeryam turib ketibdi. Ali baba, Ali baba. Ты посмотри, какая женщина. Она танцует, чарует, смеется и поет. Келеса раса ойнашыпты. Анчи ил бурган экан бірге ойнамаган екан. Rasa o'ylashibdi kelas, terlab, pishib, charchab, hazillashib kulishib yotsa, tepasida tojvoy turganlar. Hey, yot, stop. Ha! Shu tojvoy qo'lida baklashka ushlab turganlar. Suvob keldim. Ichaslab yo cho'milib olasizlar. Sog' bo'lib yuringlar. Boshinglar omon bo'lsin. Rahmat. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan sevimli qiziqchimiz, ustozimiz Mirzabek Xolmedov. Mirzabek, sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Rahmat. Aziz tomoshabinlar, aka-ukalar, opa-singillar, shirin shakar bolajonlarimiz. Shunchalik bugun kulish shart ko'rsatuviga qimmatli vaqtingizni ayamasdan qadam ranjida qilsizlar, 40iga chidagan yana 41iga ham chidab, bitta guldiroz qarsay chalsanglar, men sahnaga bugun sizlarga xizmat qilgan barcha ustozlarimizni, san'atkorlarimizni, xonanda, sozanda, qiziqchilarimizni, akalarimizni taklif qilaman. Azizlar, barchangizga yaxshi niyatlarimiz sarmug'on bo'lsin. Sizlar bilan yana didor ko'rishguncha sog'-salomat bo'linglar. Kulgi tabassumlarni hech qachon tark etmasin. Ustozimiz Sobit Asonov aytgandek, kulish shart. Omon bo'linglar azizlar. Sog' bo'linglar. Xush kelibsizlar. Xush